keyingi mehmonimiz merit va iftixor xususiy maktablari asoschilaridan biri Aziz aka. Hatto o'zi nima bo'lsa odam turadi, qiladi, harakat qiladi. Nima bo'lsa yo otadi osmonga qarab. Shu vaqtda gaplashamiz. Demak, yo boy oilalarning farzandlari yuqoridan tegirishyapti Amerikada yoki immigrantni farzandlari. Dordan qochganlarning kurugi bo'ladi. Ko'pchiliklarda u mahalla sinfdoshlarining kurugi bizani harakatga keltiradigan gormon. Bu qachon ajraladi? Boya gaplashdik, time managementda emas muammo. Vaqt 14 soat siz menda ham bor, sizda ham bor-da. Gap 14 soatni qanaqa taqsimlatishingizda emas, yoki ko'paytirish, kamaytirishda emas. Balkim 14 soatni qanaqa taqsimlashingizda. Lekin individualni o'qiydigan mana o'quvchilar bizda ham bor, motivatsiyasi yo'q-da. Motivation and Discipline oyidagi eventlarimiz davom etadi. Undan oldimizga Davron Turdiyev Turdiyev keldilar, Abdusattorov Abdurahimov keldilar va bugungi mavzuyimiz motivatsiya qayerdan keladi va keyingi mehmonimiz merit va iftixor xususiy maktablari asoschilaridan biri Aziz aka Abdurahimov. Abdurahim siz amalda. Qalaysizlar? Xush kelibsizlar, rahmat. Suv bugun kechigidan ancha, kecha issiq edi. Havo yomg'ir bo'lishiga qaramay ovora bo'lib kelganligiga rahmat. Avvalan bor o'zingizlar uchun kelgansizlar, chunki o'zingizlarga ham qiziq bu tema. Va u men uchun ham mashta auditoriya bo'lgani, auditoriya bo'lganda qiziqroq bo'ladi. Kelganingizga rahmat. Xo'p. Bu oyiga mavzu motivatsiya ekan. O'zi bu mavzu meni yillar davomida qiynaydi, o'ylantiradi. Qiziq mavzu bo'lgani uchun Jahongirga aytdim, kelaman dedim. Ya'ni o'zi bu oy emas, keyingi oyga edi mo'jal, lekin aynan shu oyda shu mavzu qiziq bo'lgani uchun o'zim ham hozir shunda o'ylayotganim uchun ya'ni shu mavzuni meni qiynayotgani uchun o'zimni qiynagan masalalarni gapirsam o'zimda ham yechim topiladi miyamda. O'shaning uchun bu mavzuga kelaman, gapiraman va qayerdan paydo bo'ladi? Qayerdan biz uni boshqarsak bo'ladi? Qayerdan o'zi nima bo'lsa odam turadi, qiladi, harakat qiladi. Nima bo'lsa yo otadi osmonga qarab. Shu vaqtda gaplashamiz. Gapirishdan oldin, ya'ni intervyularda boshida teaser qiladi-yu. Ya'ni kimini davomida bir soatda nima bo'lishini ko'rsatib chiqadi-yu. Shunaqa momentlarni bitta-bitta aytaman. Ya'ni misol hammalarda bo'ladi, menimcha bo'ladimi? Ertalab bir soatingiz qanaqa o'tsa, kun bo'yingiz shunaqa o'tadi. Ya'ni kuningiz zo'r boshlansa, ertasi kuningiz ham zo'r boshlanadi. Xo'p, ya'ni o'sha kun bo'yingiz yaxshi o'tadi. Bu haqda gaplashamiz. Nimaga shunaqa bo'ladi? Shu joyini qanaqa boshqara olsa bo'ladi. Keyingisi, ba'zan sizda o'z-o'zidan ish qilishga, o'qishga motivatsiya uyg'onib ketadi-yu. Bir holatdan keyin va uzoq davom etadi, ketma-ket bo'ladi. Ba'zan o'zingizsiz, o'sha odamsiz, o'zingizga o'zingiz hayron qilasiz. Bir kuningizni uchirib o'rganingizni tushunmay qolasiz. Isrof qilganingizni, telefoningizdan bosh ko'tarmagan bo'ladimi shunaqa kunlaringiz? Menda bo'ladi misol uchun. O'zim motivatsiya haqida gapira olmayman-da, meni o'zimda ba'zan motivatsiya bo'lmaydi. Misol, meni eng qiynaydigan narsa mana kim o'qiydi bu yerda? Ya'ni bu yerdan tashqari yana majburiy o'qish bor, litsey, kollej, maktab, inst. Zo'r. Demak, sizlarda bu muammo yo'q, lekin menda bor bu muammo. Mani xo'jayinim bo'lmagani uchun ishda va ertalab o'zimni turg'izishim rosa qiyin. Eng yomon odamman men ertalab, juda qiynalaman. Sizlarga menimcha bu bor muammo, buni ham gaplashamiz. Lekin menda juda og'ir. Ya'ni o'zimni majburlab turg'izaman ertalab. Turganimdan keyin 15 minut mana shu o'tiraman. Nima bo'ldi hozir? Qanaqa kun? Juda qiyin. Ertalab trenovkaga borishim kerak. Trenovkaga borish ham juda qiyin. O'zi to'langan puli borish kerak. Aynan mana shu majburiyat yo'qligi ham motivatsiyani yo'qotib qo'ydi. Ertalab turib borishga nima uchun? Va ba'zan bir ishlarni qilamiz. Sizlarda ham bo'ladimi? Nimaga qo'yaman o'zi? Majburmanmi bu ishni? Majbursiz, lekin xohishingiz yo'q. Xohlamaysiz. Ba'zi ishlarni xohlaysiz, lekin foydasi yo'q ishlar bo'ladi. O'sha vaqtda gaplashamiz bugun. Xo'p, energiya haqida gaplashamiz. Time managementdan kim qiynaladi? Kimda vaqt yetishmasligi? Umuman vaqtni taqsimlamoq, mana shu narsa haqida gaplashamiz. Ya'ni asli time management bu energy management. Ya'ni vaqt hammada bir xil. Sizda ham 24 soat, menda ham 24 soat, 8 soat tartib tashlasangiz, 10 soat tartib tashlasangiz, uxlash, ovqatlanish bilan hammada 14 soat bor, lekin hammaning energiyasi har xil bo'lgani uchun hamma har xil natijaga erishadi. O'sha motivatsiya bilan energiya bir-biriga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. O'sha haqida gaplashamiz va suhbat qisqa bo'ladi, 40 daqiqa bo'ladi, chunki men bir narsani tushundim, aynan motivatsiya energiya temasida. Qaranglar, nima ish qilish kerakligini hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Katta maqsadlar qo'yish kerak. Kim bilmaydi katta maqsad qo'yish kerakligini? Maqsadlarni bilasizlar, to'g'rimi? Vaqtli turish kerakligini kim bilmaydi? Ya, 11 gacha turib, keyin boshlasa ham bo'ladi. Vaqtli turish kerakmi? Bilasizlar. O'qish kerakligini bilasizlarmi? O'shancha o'tiribsizlar bu yerda. O'rganish kerakligini, ingliz tilini o'rganish kerakligini bilasizlar. Yaxshi odam bilan o'rtoq bo'lish kerakligini bilasiz. Nima qilishni hamma biladi. To'g'ri ishlarni,
Muammo howda? Qanaq qilishdi? Kichkina-kichkina chiruklar. Kichkina-kichkina trik deydi ingliz tilida. Ya'ni o'zimizni o'zimiz aldab shu rezultatga chiqib olishdi. Ya'ni oxirida babi shunga borib taqaladi-da. Nima qilishdi mazga? O'shani qanaq qilib qilsam, aziz aka? Qanaq qilib shu amallab olsam, o'shani o'tib olsam, qanaq qilib yodlab qolsam? Oson yo'llari, ya'ni kichkina-kichkina truklar, lekin qiyin rezultatlarga, qiyin maqsadlarga, katta maqsadlarga qanaq qilib borsak bo'ladi. O'sha haqida gaplashamiz, chunki menda ham shu muammo bo'lgan. Nima qilish kerakligini bilaman, katta maqsadlarim bor, katta ishlar qilish kerak, lekin ertalab tura olmayman-da o'rnimdan. Eng katta muammo, ya'ni oddiy narsani ham qila olmayman, qiynalaman aniqroq turishga. Xo'p, katta maqsadlar deydi, o'sha kichkina ishlarni oldida ishlarni deb qolib ketadi o'shaning uchun. Demak, birinchi gaplashadigan mavzuyimiz o'zi motivatsiya nima? Mana mana shundan boshlaymiz. O'zi tegini qattan paydo bo'lishini gaplashamiz. Xo'p, motivatsiya bu biror bir ishni qilishni xohlash. Sodda ta'rifi shu. Qilgisi kelyapti, qilishni xohlash. Mana shu motivatsiya. Motiv sabab degan so'zdan olingan, ya'ni biror ishni qilishni xohlashingizga sabab bo'ladi. Misol uchun ovqat yegis kelyapti. Qorningiz och, to'g'rimi? Qorni ochlab ham bo'ldi. Ham ovqatlanib keldim. Ovqatlanishga motivatsiyangiz bor. Ya'ni turib ovqatlangiz kelyapti, qilishni xohlayapsiz. Nega? Sababi nima? Qorningiz och, energiya kerak, kilokaloriya kerak sizga. O'shaning uchun ham ovqatlanishga motivatsiyangiz bor. Motivatsiya biror ishni qilishni xohlash. Sabab so'zidan olingan. Endi mana shu qilishni xohlashda bizda 3ta bosqich bor, ya'ni 3ta level bor. Level 1 motivation, level 2 motivation, level 3 motivation. Ya'ni bu bizani biologiyamizda, ichimizda, organizmimizda, miyamizda embedded deydi. Ya'ni bor shundoq ham bu narsalarga o'zimizni o'zimiz motivatsiya qilishimiz shart emas. Ya'ni bu tabiiy tug'ma motivatsiya. Level 1 ingliz tilini bilganlar uchun ingliz tilida yozib olaman. Survival motivation deydi. Yashab qolish, выживание rus tilida. Tirik qolish motivatsiyasi deydi. Ya'ni sizni birov tur ovqatingni ye deyishga majburlash shart emas. Qorningiz och bo'lsa. Qorningiz och bo'lsa, ko'p-katta odam bo'lsangiz, ovqat yemasangiz o'lib qolishingizni bilsangiz, birov majburlash shart emas. Yo'q, kimdir majburladi oxirgi marta. Bu uyingizga mehmonga borganingizdagi stolga qo'yilgan ovqat hisob emas. U qanday tirik qolish uchun yilmaydi u. U buvini qilgan ovqatiga hurmat yuzasidan yeyiladi. Yoki bizga tirik qolib yashashimiz uchun xulashimiz ham kerak, to'g'rimi? Kim oxirgi marta sizni xulatdi majburlab? Bog'chani aytmang. Bog'chada bog'chapalar kamroq ishlash uchun sizni majburlab xulatadi. Katta bo'lganingizda tushunasiz, voy, shu zo'r paytlarim ekan. Abetda bitta xulab olsam qani edi, men rosa orzu qilaman abetda xulash. Qani deyman o'sha paytlar, hozir kimdir aytsa de menga. Aziz, xulab ol abetda, mana kravat, mana yastu. Yo, xulab abetda 2 soat, 1 soat. Yo'q-da. Ya'ni majburlamaysiz kimdir uxlashga, to'g'rimi? Top, o'zingiz yotasiz, uyqingiz keladi, uxlaysiz. Xuddi shunaqa uxlashga sharoitingiz bo'lmasa, ovqatlanishga sharoitingiz bo'lmasa, issiq bo'lmasangiz, sovuq qotasiz. To'g'rimi? Yoshligingizda majburlab kiydirishardi oyingiz. Shapka kiyib ol, sharf olib ol. Ana ninzaga o'xshab yuradingiz, faqat ko'zingiz ochu. Hech narsa ko'rinmaydi. Chunki oyingiz o'rantirib qolgan. Hozircha, hozir kimdir o'rantiradimi? O'zingiz sovuq. Chunki tirik qolish, kurashish kerak. Ya'ni organizmning o'zida ichida motivatsiya bor yashashga. Bu level 1 motivation. Bu hammada bor, hayvonlarda ham bor. Hayvonlar ham ovqat qidirishga motivatsiyasi bor. Ovqatlar o'zidan nasl qoldirishga, sovuq bo'lsa sovuq kirib uxlab oladi, masalan, cho'kib kirib ketadi. Farqi yo'q. Ya'ni bu hammamizda bor motivatsiya va bu kuchlilardan bittasi. Chunki bu motivatsiya o'lish qo'rquvi bilan bog'liq. Qo'rquv. Buni boshidan o'tkazganlar ham bor. Buni boshidan o'tkazganlar ko'proq o'sha yeyishga ovqati bo'lmasa, har kun yoki kishki kiyimi bo'lmasa, sovuq bo'lsa uyi, yoki o'sha sveti bo'lmasa uyda, o'z umumiy uxlashga yumshoq sharoiti bo'lmagan odamlar buni sezadi, boshidan o'tkazgan bo'ladi. Bu hozir kamaygan, lekin bor, Toshkentda bo'lmasa ham, O'zbekistonni chetroq joylarda bu motivatsiyani orqali harakatlanayotganlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni shunchaki yeyishga ovqat yo'lidan harakatlanadi. Bu kuchli motivatsiya, bu eng kuchlisi. Chunki bu hayotingiz bilan bog'liqda.
Endi sizlar bu yerda o'tiribsizlar, o'qish necha pul bo'ldi Sarojni? 750 ming so'm to'laydigan pulingiz bor. Demak, normalni pulingiz bor, yaxshi. Bu motivatsiya sizlarni qimillatmaydi. Ertaga ovqatim yo'q, o'qimasam bo'lmaydi deydigan odam bormi shu yerda? Yo'q. U davrlar o'tib ketdi. 50 yil oldin ko'pchilikda shunaqa edi. 100 yil oldin urush bo'lgan paytlari, texnologiya rivojlanmaganda, demak, sizlarga bu motivatsiya ishlamaydi. Sizlarga ota-onalik kelib turib, o'rtoqlik kelib turib, "Men qaray, ingliz o'qimasang, och qolib ketasan. Ko'chada suvda, ostanovkada o'tirasan. Ukam, otingiz nima edi? Asqat" desa, "Che, bo'lmagan gap. Qo'ysangiz-chi. Qaysi zamonda yashayapsiz? Ishimda ochiqsam, ishim bor. Kiyimim bor, bosh deydi sizga qarab turib. Bu bilan o'zini o'zi harakatga keltirish juda qiyin. Keltirsa bo'ladi. Mana bitta gap bor, eshitgansizlar hammanglar. Amerikaning migrantlar qurgan deydi. Rostdan ham shunaqa. Birinchi qurganlar ispanlar bo'lgan, o'sha Amerikaga borib, keyin britaniyalar olgan. Hozir ham Amerikaning rivojlanishiga eng birinchi faktor bu eng zo'r miyalarni o'ziga oladi. Va Adam Robinson SAT o'qituvchisi bo'lgan 20 yil davomida va u bitta zo'r tendensiyani olgan. SAT rezultatlariga qaraganda, mana 1000 SAT nima degan bilasizmi hammanglar, to'g'rimi? Universitetlarga kirishga, Amerika universitetlariga kiradigan imtihon. O'sha yerdagi eng baland rezultatlarni olganda tahlil qilgan 20 yil davomida qaysi o'quvchilarim eng ko'p rezultat olyapti? Shuni men texnikalarimni o'zgartiray. Qanaqadir boshqacha dars beray, boshqacha urushing, maqtaymi, urushingmi, savalingmi, qo'rqitingmi, men nima qilay? Deganda analiz qilgan 20 yillik analiz natijasida Robinson shunaqa xulosaga kelganki, eng birinchi faktor SAT'dan baland ball olishda nima deb o'ylaysiz, nima ekan? Ko'p o'qiganlikmi? Qo'rquv, nimadan? Qo'rquv emas, u immigrantni bolasi bo'lish kerak. O'zi immigrant emas. O'zi immigrant bo'lsa SAT yaxshi baland olmagan, nimaga desa vaqti bo'lmagan yaxshi tayinlanishga. Chunki ishlash kerak bo'lgan. Lekin immigrantni farzandi otasi immigrant, eng qizig'i. Onasi immigrant bo'lish kerak emas. Otasi immigrant bo'lsa, onasi mesni bo'lsa yoki onasi ham immigrant, lekin ingliz tilini zo'r biladigan bo'lsa, u bola 1500 dan baland olgan. Har qanaqangi texnika bilan o'qitganda ham, har qanaqangi kitobdan o'qitganda ham farqi yo'q, bu muhim bo'lmagan. Aynan otasi immigrant bo'lgan, qiynalgan davlatdan kelgan, Kubadan kelgan, Meksikadan, Rossiyadan, mana bizga o'xshab O'zbekistondan Xitoydan ko'chib kelgan immigrantlarning farzandlari eng baland ball olgan ular otasi. Nimaga otasi doim qo'rquvda bo'lgan o'zi ko'chib kelganda. Immigrantlar aynan o'zini vatanida bo'lmagani uchun, qarindoshi bo'lmagani uchun, o'rtog'i bo'lmagani uchun bularda bu ishlaydimi? Birinchi levelda orqaga yo'li yo'q. Chunki u bu yerga kelishiga sabab bor. O'zini davlatidan ketishiga sabab bor. Ish topa olmagan, nimadir muammo bo'lgan, qiynalgan, o'shaning uchun Amerikaga borgan va o'sha u hozir bo'tdi, yashab qolmasa bo'ldi. U kiyim yo'q, ovqati yo'q, uni o'rtog'i yo'q, qayda borishadi uni? U davlatdan "Sen kimsan?" deb ko'chaga chiqarib qo'yadi yoki o'zini davlatiga deport qilib yuboradi. Demak, eng ko'p mana hozir Amerikadagi milliarderlar ham shu immigrantlar. Elon Musk bilasizmi? Immigrantligini? Immigrant. To есть, agar o'zi milliarder bo'lgan bo'lsa, millioner bo'lgan bo'lsa, Sergey Brinni bilasizlar, Google bilan Larry Page immigrantlar yoki o'zi bo'lmasa yoki otasi immigrant bo'ladi. Undan boshqalar endi boy oilaning farzandlari. Xo'p. Demak, yo boy oilaning farzandlari yuqori natijaga erishyapti Amerikada yoki immigrantni farzandlari. Chunki ularda doim mana shu qo'rquv bor, otasidan o'tgan. SAT'dan ham eng zo'r ball olgan o'shalar bo'lgan. Bu level 1 motivation. Buni qo'zg'atish qiyin, o'ta qiyin. Hozirgi holatda sizlar buni ishga tushirishingiz uchun ota-onalardan pul olishni to'xtatib, kvartiraga chiqib ketib, ishlab yana bu qiyin-da, u qilmaysizlar bu ishni. Qo'ysangiz-chi azza ekan, nima deyapsiz? Qilish qiyin, bu qo'rquvda. Lekin qilsanglar, ichilarda уже motivatsionniy kurs, men qara hazillashyapsizmi degan narsa uyg'onadi. Chunki o'zi to'xtamaydigan motivatsiya bor, chunki tirik qolish kerak. Aynan bu level 1 motivation. Endi level 2 motivation bor. Bu relatedness deydi. Relatedness. Yoki cooperation. İki xil ko'rinishi bor. Bu atrofdagilar, atrofda insonlar bor. Bizaga o'xshagan, siz tengi. Ular bilan bir xil bo'lish, ularga aloqador bo'lish, ularning guruhida bo'lish, ulardan qolib ketmaslik. Ingliz tilini bitta gruppada o'qiydi hamma? Individual o'qiydiganlar bormi?
Individual nimadir o'rganganlar ham qo'llarni ko'tarib ko'ringlar. Bitta o'zingiz onlayn bo'lishi ham mumkin, farqi birga bir bo'lishi mumkin. Onlayn yoki birga bir effektivniymi yoki gruppadami? Negaligini bilasizmi? Mana siz guruhdasiz. Pashti bir uyoq bu yoq tengsizlar. Lekin o'sha guruh ichida sizda motivatsiya bo'ladi. Voy men bular bilan emasmanmi? Bitta guruhga emasmanmi? Ya'ni bitta qabila emasmanmi? Miyamiz doim bizga o'zimiz haqimizdagi bahoni, o'zimiz haqi, o'zimizni ichki situatsiyamizni tashqariga qarab baholaydi. Ya'ni mundoq qaraydi boshqalarning reaksiyasini bizga. Biz ularga gapirayotganda nima qilishyapti? Va biz haqimiz mana odamlarga eng qiziq gap siz haqingizdagi boshqalarning gapi. Eng zo'r gapi. Ikkita odam haqingizda gaplashib qolsa, xulo o'shatdi. Nariyoda bo'lsa ham. Yoki siz muhokama qilishgan bo'lsa, yomon gap bo'lsa ham farqi yo'q. Yaxshi gapmi, yomon gapmi? Siz o'zingiz jamiyatda, society'da, jamiyatda qaysi iyerarxiyadaligingizni, kimga nisbatan kimni qaysi guruhdaligingizni, kim bilan o'rtoqligingizni bilish bu eng muhim o'sha survival instinctlardan, bu ham bunga bog'lanadi. Chunki inson mana bitta odam bitta o'zingiz orolda yasholasizmi? Bitta o'zingiz. Hech narsa yo'q orolda. Yo'q. Baliq tutsangiz suv topa olmaysiz, suv topsangiz kiyimingiz bo'lmaydi. Kim qidirsangiz bo'rilar yib ketadi. Demak, inson yashab qolish uchun doim guruh bo'lib yashash kerak. Kimdir sut sog'adi, kimdir mol boqadi, kimdir o'sha ingliz tilida o'qiydi, dars beradi, mana shunaqa, ya'ni hamma funksiyalarni bo'lib oladi. Ana bu funksiyalarni bo'lib olishda biz jamiyatda bir qismi bo'lishimiz kerak va o'zimiz nimani bajarayotganimizni bilishimiz kerak. Aynan shuning uchun ham bu yashashga bog'liq motivatsiya bu ham. Tirik qolishimiz uchun ham jamiyatda o'rtog'ingiz bo'lish kerak, ayolingiz, xotiningiz, eringiz, do'stingiz, farqi yo'q, ustozingiz, atrofingizdagi o'sha community deydi, guruh bo'lish kerak. Bu ham kuchli motivatsiya. Demak, biz o'zimizni motivatsiya qilish ikkinchi usuli. Bundan nima olish mumkin desa, o'zimiz bizni xohlayotgan narsani xohlayotganlar bilan nima qilish kerak? Birlashib olish kerak. Bizni xohlayotgan narsani xohlayotganlar bilan. Ingliz tilini o'rganyapsizmi? Qayerga boring? Cambridge'ga zo'r. Ingliz tilini o'rganayotganlarga boring. Guruhda o'qiymi, individualniymi? Individualni bitta o'zingizga qarang, o'qituvchi 10 barobar effektivni emasmi? 10 barobar, ya'ni bitta 15 tami guruhda nechta odam? 15 ta bo'lsa 15 barobar effektivni emasmi? Narxi 3 barobar. To'g'rimi? Narxi 3 barobar odatda, lekin 15 barobar o'qituvchi bitta sizga gapiryapti. Lekin individualni o'qiydigan mana o'quvchilar bizda ham bor, motivatsiyasi yo'q-da. Vashiy buni keladi, deydi, yozadi, o'qiydi. U individualni o'qiyaptim, 2 million to'ladi. Mana motivatsiyasi ham yo'q, puli ko'p buni. Asosan sayohatga, nima deydi, o'rganmoqchilar keladi-da til. Men borib, gaplashib, men tushunmayapman, nimadirlar deyapti menga, tushunmayapman, qiynalib ketyapman, deydi, safar qilgan, sayohat qilganimda. Yashashga motivatsiya, ya'ni o'lmaydi ingliz tilini o'rganmasa, normal pul topadi o'zi. Yoki boy oilaning farzandi. O'g'lim bitta o'zi o'qisa yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylaydi, ya'ni yaxshi rezultat bo'ladi deb o'ylaydi. O'shaning uchun unga hech narsa qilmaydi o'rganmasa. Immigrant farzandi SAT olmasa nima bo'ladi? Qaytib ketadi, viza ola olmaydi, o'qishga kira olmaydi. O'qishga kira olmasa u ish topa olmaydi, chunki immigrant u. U mestni emas. Mestnini shunda olish mumkin ishga. Hamma dokumenti bor, lekin siz immigrant bo'lsangiz, aynan o'zbek Tesla'ga ishga kirish uchun amerikalikni bilan bir xil bo'lish yetarlimi? Undan kamida 3 barobar yaxshi bo'lish kerak. Ha bu o'zi emas. Bu mana shu harakatga keltiradi. Endi shuning uchun ham maqsadingizga motivatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, demak, ingliz tilini o'rganayotganlar bilan birlashish kerak, o'sha guruhga kirish kerak, o'sha bilan o'rganish kerak. IT o'rganayotgan bo'lsangiz, guruhda, o'shnaqalarning guruhida birga bo'lish kerak. Farqi yo'q. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, demak, dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lgan o'zingizga o'xshaganlarni toping, ular bilan birlashing. Bitta guruhda bo'lish yo'z yetadi. Chunki siz qop ketaman, qop ketaman, qop ketaman. Voz bu kruvdan chiqib ketib qolaman degan narsa doim bo'ladi. Kuchli universitetlar bor bilamiz, MIT, Stanford, yana qaysilarini bilasizlar? Harvard. Bularni kuchli qilgan narsa nima? Kimning taxmini bor? Imtihoni, o'quvchilari, ustozlari, o'qituvchi tizimi, atmosfera, raqobat, natija bu rezultat, ya'ni u kuchli sabab nimadir borki natija bo'lgan.
Yaxshi. To'g'ri javoblar yangradi. Qaranglar. MIT'ga kirish konkursini kim biladi? Nechiga birligini? Immigrantlar uchun. 6000ga 1. Topshirib o'ta olsangiz, immigrantlar 6000ga 1, mestniklar uchun ham 500ga 1 dan kam emas. Demak, kimlar kiradi o'tga? Eng zo'rlar kiradi. Hamma universitetda, hamma leksiyasi onlayn turibdi. Tekinga. Men 4tasini boshlaganman, bilaman shuning uchun. Bitta MIT'dan boshlaganman, bitta Harvard kursini boshlaganman, CS50 degan 60% ga borib qolib ketgan. Odamlar pul to'lab o'qigan narsan tekinga menda turibdi. Lekin motivatsiyam yo'q o'qishga. Hech narsa qilmaydi, o'rganmasam do'man. Level 1 yo'q. Mana puzdan pul topa olmayman, buzdan kiyimim bor, ovqatim bor. Men bilan birga o'qiyotganlar yo'q, qolib ketaman degan odam yo'q, naborot. Bitta o'zimman. Xuddi shunaqa o'tdi. Siz kuchli, eng kuchlilar yig'ilgan joyda hamma kuchli mana shu nomer 1 ga qarab intilishni boshlaydi. Keyin dordan qochganlar bor-ku, bu so'zni bilasizmi? Eski o'zbek so'zi. Dordan qochganlarni kurugi bo'ladi. Ko'pchiliklarda u mahalla sinfdoshlarining kurugi, ya'ni randomni yig'ilib qolganda u tasodifan yig'ilib qolganlar kurugi. Bunaqa holatda hamma eng pastga tushib ketadi. Chunki bu yerda yana shu relatedness bor. Ya'ni siz ular bilan bir xil bo'lish uchun o'smay turishingiz kerak. Aynan shuning uchun ham kuchli kurugga borish kerak. Ya'ni o'zingizdan kuchlilar kurugida yoki o'zingiz bilan maqsadi bo'yicha ketayotganlarning kurugiga borsangiz, tepaga ketasiz. Randomli odamlar, ya'ni tasodifan yig'ilib qolgan odamlarning guruhi bor. Unaqadan guruhga tushsangiz, hamma o'rtachaga borib qoladi. Yoki eng pastga borib qoladi. Chunki bir xillik. Homofiliya deydi buni. Gamofiliya, ya'ni odamlar o'ziga o'xshash odamlarni oldiga tortiladi yoki oldidagi odamlarga o'xshab ketadi deydi. Sotsiologiyada isbotlangan termin. Shuning uchun yoningizdagi odamlar kimligiga e'tibor berishingiz kerak. Motivatsiyaning ikkinchi turi, demak, biz atrofimizdagi odamlarga o'xshashlik, ulardan qolib ketmaslik, ular bilan bir xil bo'lish, ularning guruhiga a'zo bo'lish va ulardagi harakat qilishdan motivatsiya olamiz. O'qishga motivatsiya qilmoqchi bo'lsangiz, nima qilish kerak? O'qiydiganlar bilan guruh bo'ling. Xo'p, 3-chi bosqichdagi motivatsiya bu achievement motivatsiyasi. Muvaffaqiyat motivatsiyasi. Bu mana ikkitasini qilib olganingizdan keyin keladi. O'shaning uchun level. Ha, o'yinlarda bilasizlar, birinchi level, ikkinchi levelga o'tish uchun birinchi bir tugashi kerak. Qorningiz ochdi o'zi. Yeyishga noningiz yo'qdi. Siz tak, men qanaqa qilib shu Toshkent mahallamni yaxshilasham ekan, o'ylamaysiz-da? Chunki siz obetga nima ish yo'llashingiz kerak. Demak, bu levellardan o'tish kerak. Birinchini, ya'ni o'zini qoplab qo'yish kerak, yaxshi puli bo'lish kerak odammi? Ya'ni bu motivatsiyadan hammasini o'tgandan keyin achievement motivatsiyasi uyg'onadi. O'zi uyg'onadi bu. Buni bu motivatsiya nima degani? Biz inson sifatida qilayotgan ishlarimiz bekorga emasligini his qilishimiz kerak. Bekor emas. Xo'p, misol keltiraman. Siz maktabda eng sevimli darsingiz deb bilamiz hammada, agar bu darsga nazariya bilan o'tilgan bo'lsa, mehnat darsi bo'lgan. Agar borgan bo'lsangiz, agar qo'llar bilan narsa yasagan bo'lsangiz, u dars sevimli bo'lgan. Bormi? Qo'llarni ko'taringlar, bormi shunaqa odamlar? Mani yaxshi, men taburetga yasaganman. Atyorka yasaganman. Yoki qizlar bor, mana biror narsa tikkaningizda, mazami pishirganingizda. Biz qilgan ishlarimizni tangible resultsini ko'rgimiz keladi. Tangible degani ushab ko'rsa bo'ladigan, doktor mana men qildim deb maqtansa bo'ladigan narsani qilishga doim bizda motivatsiya bor. Bu nimaga deganda, bu self-worthga borib, odam o'zini o'zi qadrlashiga borib taqaladi. Nima qildim deganda, ha, men yashab qoldim, ha, mening guruhim bor, o'zimga o'xshagan odamlarning guruhi bor va men mana-mana qildim. Uy qurdim, non pishirdim, kiyim tikdim mana, taburetga yasadim, men oynani qo'ydim, farqi yo'q. Shuning uchun maktablarda bolalar qo'li bilan yasagan narsachalarini osib qo'yishadi. Yoki siz nimadir yasagan bo'lsangiz, ishga olib borib ota-onangizga maqtangansiz. Voy, mamat kirganman, qaray, men qildim, oy deb. Lekin matematikadan ishlagan misolingizni maqtanish qiyin. Lekin gul maqta olasiz. Matematika 10 barobar qiyin. Bu gul.
Lekin buni ota-ona o zo'r deydi. Chunki ko'z bilan ushlab ko'rsa bo'ladi. Xo'p. Tangible, ya'ni biror bir ko'zga ko'rinadigan natijaga erishish bizga motivatsiya beradi. Va endi mexanizmi haqida gaplashamiz. Motivatsiyani, biologik mexanizmini men shifokor bo'lganim uchun o'zim bu ichki mexanizmlarni ham gaplashamiz. Nega? Siz o'zingizda biror narsani bilsangiz, qanaqa kechayotganini ko'rasiz. Ya'ni uyning qurilishini bir marta ko'rgan bo'lsangiz, misol qancha undoq g'ishli turgan bo'lsa, bo'ldi, bu bir oydan keyin bitadi deysiz. Yoki ingliz tilini bir marta beginnerdan IELTS-gacha o'qigan bo'lsangiz, pre-intermediate odamni ko'rasiz, bo'ldi, bu 1 yilda IELTS oladi deysiz. O'zingiz protsessini tushungan narsani chetdan turib baho bera olasiz, o'zingizga ham boshqalarga ham. Xo'p, demak, bitta zo'r narsa haqida gaplashamiz. Hozir. Xo'p. Biologik asosi motivatsiyani biologik asosi. Xo'p, demak qaranglar. Bu zo'r narsa nima deganda, bu hozir oldin sezmagan narsani o'zingizda sezishni boshlaysizlar, chunki mexanizmni tushuntirib berganimdan keyin, mana mana shu narsa menda bo'yotdi degan narsa lampochka yonadi. Xo'p. Bizani mana mana shu etaplardan harakatga keltiradigan, xohlaydigan narsa bu 3 mexanizm bor, gormon. Bu dopamin, epinefrin va adrenalin. 3 bosqichlik bo'ladi bular. Adrenalin. Xo'p, dopamin gormoni bizani harakatga keltiradigan gormon. Bu qachon ajraladi? Qaranglar. Bu gormon ko'pchilik internetda, o'zbek internetida, rus internetida biror bir o'zingizga yoqqan ishni qilsangiz ajraladi deyilgan. Qilib olganingizdan keyin. Asli unaqa emas. Asli bu gormon harakat va motivatsiya gormoni. Biror bir sizni motivatsiya qiladigan ish. Muhodilik xohlaydigan, son-soroq qilaylik. Xohlagan ishingiz haqida o'ylash. Biror bir xohlagan ishingiz haqida o'yladingiz. Va u ish bo'lishini kutdingiz. Ana shunda ajraladi deb bu gormon. Ajraladi va sizda mana mamnaqa loop bor, ya'ni aylana bor. Aylananing birinchi qismini bosib o'tadi. Ya'ni yo'lga chiqadi. Bu dopamin, epinefrin loop deyiladi. Ya'ni krug deyiladi. Mana mana shu krug yo'lga chiqadi-da, mana shu krugni yopish uchun organizm harakat qilishni boshlaydi endi. Sodda qilib aytaman endi misol bilan. Siz ovqatlanganda dopamin chiqmaydi, ya'ni ovqatlanganda mazza qilmaysiz. Ovqatlanish haqida o'ylaganingizda mazza qilasiz. Mana, kim qorni ochilib olmasin, sinab ko'ramiz. Ha, men qorni ochmasinlar bo'pti. O'ylay mana qaranglar, hozir eksperiment qilamiz. Xo'p, nima bor anu? Ishtahani ochadigan. Xo'p. Hamma bilgan komolonning oshi haqida o'ylaymiz. Hozir chiqib shu yerga boramiz. Salatlari bilan, achchuvlari bilan. Evsi, achchuvlar aravashi, menga achchiq yoqadi endi, sizlarga bilmadim. Ha, gamburgeri. Siz aslami chiladan ajralyaptimi? Qorninglar och bo'lsa, tur bor, ye deydi. Mana men boshlanadi mana shunaqa. Bor, ye, tur deydi. Gormon endi demaydi, endi shunaqa mexanizm shunaqa. Men sodda qilib tushuntiryapman. Shifokor bo'lgan edi-da, chuqurroq tushuntirib berardim. Ya'ni o'ylash, o'sha narsa haqida fikrlash, shu narsani xohladingizmi? Gormon ajralib tur bor deydi. Yoki qaranglar, mana dopaminlarni ajrataman, hozir qarab turinglar. Xo'p. Vizoni kesib tashlab kulgan joyim. Xo'p. Instagramidagi kirib, nechta like bo'lganini ko'rish yoki Instagramga kirib lentani tiklash haqida. Xo'p, mana shundan chiqib сразу tiklaysizlar. O'shani o'ylaylar, hozir chiqaman deb o'yladim. Ajraldim. Vau. Nimalar chiqqan ekan, nima yengilikda bor? Farqi yo'q, kimdadir, kimgadir Telegram. Kimgadir Facebook yosh kattaroqlar bo'lsa. Farqi yo'q. Ya'ni o'yladingiz ajraldi. U endi qarang, mana misol kim o'sha doom scrolling deydi. Doom scrolling krasdi Telegram kanallarga yoki YouTube'ga, ayniqsa YouTube'da ham bo'ladi, Instagram, TikTok'da farqi yo'q. Krasdi ketdi, keyingisi.
bilmiz nima bo'lyapti, qanaqa ketyapti, qaysinga nimadir ulanib ketdi. Siz o'zi bugun azdakani motivatsiya videosini ko'rganda kiruvdingiz. 2 soatdan keyin qarasangiz bitta yosh bolani suvni ustidan yurganini ko'rib o'tiribsiz. Qatta deysiz, qatta paydo bo'lib qoldingiz. Xo'p. Mana shuni doom scrolling dedi. Doom scrolling sababi doom scrolling degani doom bu o'sha doom so'zini biladiganlar bormi? Qorong'ulik anaqaga kirib ketayotgan deydi-da, ya'ni bezna deydi rus tilida, o'zbekchasini bilmayman. Katta chuqurlik bo'lsa kerak. Beznaga kirib ketaverasiz, kirib oxiri ko'rinmaydi. Nimaga? Chunki dopamin ajraldi-da. Organizm o'ylaydi, shu ishni qilsam shu tugaydi deb o'ylaydi, sikl yopiladi deb o'ylaydi. Unaqa emas, u ishni qilsangiz yopilmaydi. Chunki u ishni achievementi yo'q, natijasi yo'q, motivatsiya yo'q dedi. Yo'q, rostdan, chunki mana motivatsiyaning 3 ta mexanizm, boshqa yo'q. Konkretno dars qilishi mana konkretno mana hozir siz o'tirib dars qilishingiz uchun, so'z yodlashingiz uchun, o'shani qilish uchun sizda motivatsiya yo'q, ya'ni. Demak, qayerdan olamiz buni? Loopdan olamiz. Ya'ni nima qilamiz? O'zimizni o'zimiz kichkina-kichkina ishlar bilan motivatsiya qilamiz. Ya'ni motivatsiyani achievementdan olarmidik? Natijadan ham olarmidik? Natija uchun ham bo'larmidi? Uning uchun demak, kichkina natijalarga harakat boshlaymiz. Ya'ni bitta ish haqida o'ylaysiz, dopamin ajralishi uchun u ishdan natija bo'lishi kerak. Ya'ni kravatni zapravat qilishni xohlash uchun kravatni zapravat qilgandan keyin siz o'zingizni yaxshi his qilishingiz kerak. Yaxshi his qilasiz. Zapravat qilganlar bormi siz? Ko'tardingiz, mazami? O'zi 10 sekundlik ish. Tik-tik qilasiz. Menga o'xshagan bo'lsangiz, akkuratniroq bo'lsangiz 1 minutda qilarsiz. Xo'p. Bu birinchisi, ikkinchisi, kim dars qilishdan oldin stolini akkuratni qilib yig'ishtiradi birinchi? Maza? Mana bu ham mashinaga kiradi. Stolni to'g'rilash, daftarlarni joylab qo'yish. Uyini, xonasini o'zi yig'ishtiradiganlar bormi? Mundoq qarasiz-da, ey, deysiz, ish qiyin-da, lekin bitta boshlang. Bitta mana, bitta mana koptonni olasiz, koptonmi, paypoqmi bilmayman, paypoqni olasiz. Tepadan ko'rsatmas pitsanni. Tepadan olasiz paypoqni. Sveji. Taxlisiz. Shkopga qo'ydingiz. Nima bo'ladi shunaqa? Nima his qilishingiz bilasizmi? Mana mana shu lup yopildi. Mana bitta oxirida adrenalin bor. U qisqa kichkina miqdorda ajraladi bu. Kichkina miqdorda. Va keyingisi. O, bitta paypon. Yaxshi, qo'ydingiz. Keyin o, shapkani olasiz. Qishga anaqaga otasiz. Bo'ldi. Ketdi, bir-biriga ulanib ketadi. Bitta xonani yig'ishtirib bo'lganingizdan keyin ikkinchisiga o'tasiz. Men o'zini yomon qilayotgan, yomon his qilayotgan o'quvchilarga aytaman-da. Ish qilgim kelmayapti, dars qilgim kelmayapti, hayot rasvo, bilmayman. Men qarang, sen 700 ming to'lab o'quv markazida inglischa o'qiyapsan. Ota-onang to'layapti, taksida kelib ketib yuribsan, hayot rasvo deydi. Birinchi aytadigan ish bu ishim yaxshi hayotda. Uchalov ham yo'q. Aytaman. Birinchi maslahatim bilasiz, nima maslahat beraman, nima deb o'ylaysizlar? Polard deyman. Pol. Uyingdagi polinard deyman. Pol, kim pol artadi? Pol. Maza, art bo'lganingizdan keyin. Maza. Pol artish kerak. Сразу ko'rinadi, deymi? Chang. Doy otasku. Voy, maza de. Mana shu lup, mana shu lup yopildi-da. U mana bitta ish tugatdingiz. Ana endi o'tirib nima qilsa bo'ladi? Dars qilsa bo'ladi endi. Mana shu energiya bilan kichkina g'alabalar kerak. Kichkina g'alabalar. Xo'p. Endi bu lupni qanaqa ishlashini tushundik. Bundan foydalanishimiz uchun biror ishni qilish niyatimiz bo'lsa, qilmoqchi bo'lsak va u bizga o'sha qilishimiz kerak bo'lsa, birinchi usuli, uni mexanizmi, ungacha bo'lgan kichkina qadamlar bor-ku. O'shalarni bosib o'tish kerak, bo'lib-bo'lib tugatish kerak. Misol, kim nima motivatsiyada qiynaladi? Bitta-bitta gaplashaylik, yana bo'lib chiqamiz hozir. Kim nimani boshlash qilish kerakligini biladi-yu, qilishga motivatsiyasi, energiyasi yo'q. Darsmi asosan? Dars. Men ham dars qilishim kerak. Mana haligacha o'qiyman har xil mavzularda. Endi men nima qilaman desa, boyidagi birinchi changni artaman stolni. Qarayman, energiya yaxshimi yo'qmi? Bugun mana treningga tayyorlanishim kerak. Tayyorlanmadim baribir. O'z boshqa ishim chiqib qoldi, lekin o'zi tayyorlanishim kerak. Xo'p, ertalab turdim.
Nima qildim? Uy yig'ishtirdim birinchi. Pastga zapravod qildim, keyin o'sha anaqaga uy yig'ishtirishga energiya paydo bo'ldi. Uy yig'ishtirdim, keyin xonamni yig'ishtirdim, chotki bo'ldi. Keyin anaqani ochdim, iPadni ochdim, qo'ydim. Yo'q, energiya yetmayapti. Keyin changini artib chiqdim stolga. Zo'r top-toza bo'ldi, keyin o'tirdim deb boshladim tayyorlanishni. Qayerda bir yarim soat mana terminlarni eslab qo'yib oldim. Keyin boshqa ishim chiqib qoldi, lekin shuni qilguncha 3 minut vaqtim ketdi xonani yig'ishtirib chiqishga. Changartish bilan birga. Bo'ldi. Ya'ni kichkina g'alaba. Endi menga yordam bergan narsa, men shuni bilishim yordam berdi. Boya gaplashganimizda, qanaq qilishni bilsangiz, osonroq. Mexanizmini tushunsangiz, osonroq. Bir narsani bilishimiz kerak, biz bu dopamin neyromediator. Neyromediator degani bu nerv bitta nervdan ikkinchi nervga impuls o'tkazadi. Bu xuddi Afrosiyob poyezga o'xshaydi. Samarqandni bilan O'zbekistonni bog'laydigan. U poyez biz misol uchun Samarqandga borishingiz kerak deylik bugun. Ertaga soat 10 da yuradi Afrosiyob. 2 soatda boradi, bilarkansiz. Misol uchun siz bormasangiz ham boradimi avtobus anaqa poyez? Siz ham boradi. Metro ham. Siz yuradimi? Siz ham yuradi. Men hech kim chiqmasa ham yuraveradi u. Buni ish shu. Mediator shunaqaki, bu ham shunaqa transport bu. Bu ajraladi baribir. Faqat o'sha metro ichida siz bo'lasizmi? Samarqandga boradigan siz bo'lasizmi? Yoki boshqa odammi? Mana masala shunda. Ya'ni dopamin baba ajraladi. Bu siz iloji yo'q. Chunki informatsiya tashiydi u neyrondan neyronga. Lekin uni nima maqsad, nimaga ajratasiz? Instagramga ajratasizmi? Ovqatlanishga ajratasizmi? TikTok, YouTubega ajratasizmi? Yoki o'zingizni darsingizni qildirishga ajratasizmi? Mana masala nimada? Hayoti tushkunlikka, yo'q, tushkunlik demaydi, qiyinchilikka to'la odamlar bor-da. Juda ko'p qiyinchilik, deylik, puli bo'lmasligi mumkin, urushib o'tgan davlatda yashayotgan bo'lishi mumkin. O'shalar ham hayotdan maza qiladi. Faqat ular kichkina narsadan, daraxtlarni ko'radi, o, daraxt. Qushlar. Sizni hayotingiz yaxshilashgan sari maza qilishingiz qiyinlashib boradi. Buni boshdan bir 10-15 yildan keyin boshlardan o'tkazasizlar. Qiyinroq bo'ladi. Ya'ni atupleniya bo'ladi, ya'ni oddiy narsalardan zavq olmay qolasizlar. O'shanda o'shaning uchun pul ko'paygandan keyin odam shu qidirishni boshlaydi, qayerdan nima olsam ekan. Boylarning farzandi narkoman bo'lib ketishining sababi shu. Dopaminni qayerdan olsam ekan deydi. Hamma davlatga borib ko'rgan, hamma mashinani minib ko'rgan, hamma narsa to'yis qidiradi. Ana o'shaning uchun bu baba ajralishi kerak. Agar siz xuddi ovqatga o'xshab sog'lom ovqatlanmasangiz, salat yemasangiz, salat deylik, foydali ovqat yemasangiz, majbursiz kuyib ketgan o'sha yoki fast food yeyishga. Qorningizni ham to'yg'izishingiz kerak-ku. O'shaning uchun biz bu mexanizmimizni kontrol qilamizmi, qilmaymizmi? Baba bu gormon ajraladi. O'shaning uchun ham yaxshi odatlarga konnektirlik buni. Birinchi usulni o'rgatdim, demak, kichkina g'alabalar. Kichkina rezultatlar. Mana achievement bor, motivatsiyasi. Shuni yo'qotib olish mumkin-da, yo'qotish juda ham oson. Misol keltiraman. Latif et beraman buning uchun. Latif emas, topishmoqqa o'xshagan narsa. Bitta chol yosh katta odam birinchi etajda domda turar ekan-da va uni tegida o'sha ko'chada bolalar har kun kopto tepib shovqin qilib xalaqit berar ekan. Baqir chaqir 3 kun, 4 kun, 5 kun shovqin bo'libdi-da. Va chol savol, qanaqa bolalarni 3 kunda yo'qotibdi, boshqa kelmagan qilibdi. Kim biladi javobini? 3 kunda yo'qotgan bola, umuman bir marta chiqqan bola, o'ynamalar ensa, keyin bola o'ynayverishgan. Keyin koptoni tepib oynasini sindirishgan. Hamma narsa qilib ko'rgan, chiqqan. O'ynamalaring ota-onangga yetib beraman desa, bu biz boshqa mahalladanmiz degan. Ha mana, biladiganlar borgan, qarang, nima qilgan chol? Bo'lgan voqea asli. Kelganda bolalar u futbol o'ynayapsizlarmi degan, bo'ldi. Har kun mashhda futbol o'ynalaring, men sizlarga pul beraman deganda 100 ming bergan birinchi kun. 10 ta bola 10 mingdan bo'lib olishgan maza qilib. Ikkinchi kunga bola, shovqin qilib o'ynashyapti-da. Ha, o'ynadilaringmi? Mana des, mana 50 ming degan. Uchinchi kunga kelganda bolalar tap-tap-tap o'ynashganda
futbol o'ynashganda keyin cholayotganki pul yo'q degan. 4-uch kun bola kelmagan. Pul bermayapti, nima qilamiz o'ynab? O'zing borgansan-ku o'ynashga. Achievement man bola birinchi holatda nima pul o'ynayotdi? Futbol o'ynayotdi. O'zi uchun o'ynayotdi. Gol urib, rezultatga chiqib, rezultatdan yana dopamin, epinefrin olib turib, rezultatni ko'rib o'ynayotdi, maza qilish uchun. Pul bergandan keyin endi u o'zgarib qoldi. Pul uchun o'ynaydigan bo'lib qoldi. Buni o'sha Daniel Pink Drive kitobida extrinsic and intrinsic motivation deydi. External onsaro bo'lsin, external, internal. Bitta odam agar bitta ishni o'zi xohlab rezultat uchun qilayotgan bo'lsa, unga u uchun pul berishni boshlasa, motivatsiya yo'qolib qoladi. Tasavvur qilamiz. Bu tasavvur qilish ham shart emas asli. Siz o'sha taburetga yasagan paytingizni esladingizmi? Pishiruv qilgan paytingizni esladingiz? Tasavvur qiling, shu ishni qilganingiz uchun sizga pul berishsa. 10 ming so'm, 20 ming so'm. Nima bo'ladi? Endi siz taburetkani taburetga qilish uchun yasama deysiz. Ha, bu mardikormanmi deysiz? 20 ming so'mga taburetka yasayman. Ke. O'shaning uchun ham bu endi nima uchun kerak? Nima uchun aytdim men sizlarga? Sizga biror narsa uchun haq berishayotgan taqdirda ham pul berishayotgan taqdirda ham tashqaridan kimdir motivatsiya qilayotgan taqdirda ham ichki motivatsiyangiz bo'lmasa, pul bu tashqi motivatsiyada. Sizga ota-onangiz aytib turibdimi o'qigin deb, do'stingiz aytib, kimdir ustozingiz aytibdimi, lekin ichki bo'lmasa bu to'xtaydi. Bormaydi uzoqqa. Chunki yurg'izadigan 3ta leveldagi motivatsiyaning drive shu. O'shaning uchun ham o'zingiz nima natija ko'rmoqchisiz? Mana anaqada ishxonamizda bo'ladi, call centerdagilar yoki umuman bitta bir xil ish takrorlaydiganlar bor-ku. O'zimda bo'ldi mana. 50 ta odamga telefon qilib chiqishim kerak bo'ldi-da. Bitta 10 bet kitob o'qib chiqishim, 10 bet atchot o'qib ketishim, o'qib chiqishim kerak bo'ldi, 10 bet atchot. Qiyin, zerikarli, 10 bet. Hech qanday motivatsiyam yo'q, hech qaysi biriga tushmayapti. O'qimasam hech narsa qilmaydi, bankrot bo'lmayman, boshqalar meni mazax qilmaydi, atchot o'qimadingiz deb. Yoki rezultat ham unaqa ko'rinmaydi. O'qidim, o'qimadim. 10 bet atchot. Nima qildim? 10 ta skripkani oldim. Unaqa bo'ladi skripka. 10 ta skripkani oldim. Yoyib tashadim stol ustiga. To'r burchak magnit qo'ydim. Har bitta bet anaqa qilgandan keyin, tugagandan keyin skripkani oldimda taqdim. Tik. Tik. Oxirida kimdir kruv yig'ildi 10 tadan. Qilgan ishim nima bo'ldi? Ko'rinmaydigan ishdan nimaga o'tkazdimmi? Ko'rinadigan ishga o'tkazdim. Achievement. Voh dedim, shuncha bet o'qib qo'yaman. Bu sizlarga lifehack. Ya'ni zerikarli, ko'p betli, ko'p narsali ishlar, yodlaydigan so'zlar bor-a, so'z yodlaysizlar. Zerikarli. Qiziq protsessga aylantir. Yodlagan so'zingizni ko'z bilan ko'ra olasizmi? Ana muammo. Keyin kimdir spiskga yozganmi? Bozorlikka, so'zga, nimagadir. Eng zo'r paytini aytaymiz shu spiskani. O'chirish. Oh. Yekanu. Tik qalasiz, chiqib ketib yo'qolib qoladi. Tik deydi. Bu haqda to'liq bitta kitob bor. Shifokor odam yozgan. Checklist manifesto deydi. Shifokor doktor, xirurg odam yozgan. Anaqa after islomani. Xo'p. Endi demak, zerikarli uzoq natijasi ko'rinmagan ish. Masalan, dars qilish. Dars qildingiz, top beta ertasiga aqlli bo'lib qolmaysiz. Ingliz tilini bilib qolmaysiz-ku. Yoki institutga kirib qolmaysiz, yoki IELTS olib qolmaysiz. Bu yillik jarayon. Xuddi shunaqa. Har qanaqangi narsa o'rganayotganingizda nima qilishimiz kerak ekan? Ikkita ish qilsangiz bo'ladi. Bu ikkinchi uje kichkina g'alabadan keyingi ikkinchi maslahat. Bu komponentlarga bo'lib olasiz. Va o'shani xohlasangiz bitta-bitta nuqta qo'yib keting, haqqadir bitta-bitta skripka qo'yib keting, bitta-bitta tangani u yoqdan bu yoqqa taxling. Yoki bo'linglarga bo'lingda spiskalarga 10 ta 10 qismga bo'lib oling. Masalan uchun dars qilish deb yozib qo'yasiz-da mana. Dars qilish deb ko'p otta qilib yozib qo'yasiz-da. Masalan uchun spiskaga
Bugün kalışım kere bakan. Bu boşlamıştı. Kıyın değil. Ders. Bir saat. Ya siz bunu 10 gibi olayın. Tak. Stul gibi varıp oturuş. Kitabı açış. İnternette uçuruş. Kalemi alış. Söz ziyatlaş. 20-10 söz, 20-30 söz ziyatlaş. Turuş. 10 tabi oldu. Bunu kalışı ansan. Stul gibi varıp oturuş ansan mı? Stul gibi varıp oturuş. Oturuş. Oturdum. Ama işleyen neresi etti ama? İşleydi. Özüm işletti ama. Kitap açış. Tak aç deyiz. Kırt. Vay baza. Haa, siz kemeye battı. Hamasını işletti oz. Rezultat geçik oz siz. Dolayısıyla ben achievement işle battı. Üçüncü level diye metiye battı. Bize şu kiçkine galabalı. Kiçkine galabalı'nı koruma yapsın mı? Kotta galabalı. Katta işçi komponentlerine bölüp yaşayış gerekti. Kiçkine bile. Ha, bugün demek şunca yapırken nazariyemizden o gün iki tokalı olsamız şimdi asosan işletse böyle diyene. Birincisi şu kavatken işimizden koruna diyen rezultatı çıkarışımız gerek. Koruna diyen rezultatı bu mi diyen iş olsa şu anda kursatı diyen demedir instrumentimiz bu iş gerek. Ve kiçkine galibeli gerek. Neticesi korunmayan işi boşlamak için misiniz? Ders misal için, misal için peri gör, gepleşiş, kim bilen dur, kanaka dur, kitap okup tüketiş. Kitap okup tüketiş ama aslında mazim doktor, yapasın. Tık. Ha, zor canım. Zeygarnik efektiydi bunu. Bana şu tüketilişi anca bugün, rezultatı anca denken korunan yani işle global değilik. Globalni galiba geçmişten oldun, lokalni galiba kalış kere. Tabii mesleğim ne kadarın, tak. O, rasım kışı yapıp yaptı. Doğulup koyuz. Uzu bitti. Döyüz. Bunu bana şiara koyuyken böyledi. Globalini galabadan oldu, lokalini galaba kılış gerek. Paypalını yıkıştırıp koyun, tam, idiş izi yiyip koyun. Siz, ben tasavvur kılamıyım ben de. Ben anu, ayıl 8.5 olaman, 8-7.5 olaman dedi böyle. Rakibinasında diş yiyilmeyen. Olamıysa. Hani kazı ki? Kılı, bu muydu? Şu an çok... Onu birinci tartıp keltirib olsangiz, tap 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 motivatsiya keladi. Xo'p. İkinci o'rgangan narsamiz bu o'zimizni o'zimiz motivatsiya qilish uchun bizga nima dedim ikkinchisini? Bir ikkalovni bitta deb aytardim shakilda hozir. Da, g'alabaga erishish va komponentlarga o'lab bitta-bitta hammasidan yurib chiqish. Xo'p. Adrenalin aytaman dedim. Adrenalin bu bizga muskullarımızı, yüreğimizi tez kıskartırıp, muskullarımızı hareket ettirip, yürgüs tez uğradıyor. Ano, kızarıp getez, kızıp getez. Maşı garmon kop acıralı diye yani. Kop acıralı gendi, şuna kapalı. Bitti de kop acıralı gendi. Lakin kem acıralısa bu bizden hareket ettirirdi. Ve bu garmon acıralı için epinefrin acıralı gendi bol iş gerek. Aynen bana şu bizden hareket, yani enerji verirdi. Adrenalin ki uşan insanı daimi uşap duradı. Qoningizda adrenalin bor degani siz to'xtamasdan harakat qilasiz degani. Miya tezroq ishlaydi, xotira yaxshiroq bo'ladi bu gormon qonda bo'lganda. Xo'p, endi umumiy mavzuni gaplashib bo'ldik. Savol-javob qismiga o'tamiz. Aynan sizlarni energiya mavzusida, motivatsiya mavzusida intizoman bo'ladi. Farqi shu mavzuda nima savollaringiz bo'lsa, javob berib ketamiz bugungi mavzuga aloqador. Sıracında mikrofon biriydi. Böyle kimdir kotardı? Asgat kotardı. Mesela hazır yaş bolla böyle değil mi? Mektep yaşındaki kiçkine birinci, ikinci sınıflar. O şimdi mesela okuduç, mektepte okup beş yap geldi. Her günü bitti beşini, beş bin son veremendi. O şimdi motivasyon veriş bu doğru mu, yok not doğru mu? Bu ayı günlerse geçiyordu. Eğer böyle uzun okulaması, beş alışı ve 5000 son berse taşkardan bu external motivation bu. Taşkı motivatsiya bo'ldi. Taşkı motivatsiya bo'lgani uchun endi undagi taşkı motivatsiya qaysi ichki motivatsiyaga bog'lanadi. Ya'ni pul berdi, uni haqqi qaysi biriga ketadi? Qaysi guruhga qo'shilib qoladimi? U o'lib, agar u bola 5000 siz och qolib ketsa, zo'r ishlaydi. Masalan, 5 olmasang, ujin bermayman desa, ishlashi mumkin. Ishlaydi aniq. Yoki achievement, natijaga olib boradi, lekin 5000 so'm natija emas. O'shaning uchun bizani maktabda o'qituvchilar 5 olgan bolaga yulduzcha berishadi. Zo'r ishlaydi, yulduzcha. Yoki pechenye berishadi. Farqi yo'q.
yoki naklika, uni borib yopishtiradi, toq. Ana bu ko'z bilan ko'rinsa bo'ladigan, ushab ko'rsa bo'ladigan, hidi bor, qo'l sezadigan narsa. Shuning uchun 5000 so'mli narsa berish menimcha yaxshiroq bo'lsa kerak va u bola u narsani bitta joyda yig'ib bora oladigan bo'lishi kerak. Ana shunda mashina tsiklga qo'yib oladi. Nima savollar bor yana? Orqadan ko'tarishdi, bu yerdan ko'tarishdi. Assalomu alaykum. Ha, masalan, ishim turibdi, soat 8 bo'lgan soat, masalan, kech bo'ldi, uyquga uxlashga yaqinlashib qoldi soat. Bu yerda lekin 1 soatlik kod yozishim kerak programmingdan, nu yozgim kelmayapti, 1 soat baribir effektivni bo'lmaydi, men ustozim yoki boshqalar 3 soat yoki 4 soat aytgan edi, 1 soat qilmayman. Nu lekin o'yinga ketayotgan yoki kinoga ketayotgan 30 minutli serialni davay ko'rib qo'yayki, yarim soat o'ynayman, davay o'ynab qo'ya qolaylik, hech narsa bo'lmaydi-ku. Hech kim menga aytmagan, shunaqa deyman-da. Mana yo'q ketadi u programma har kuni shunaqa davom etib turadi. Shunaqa ana yarim soatlik narsa keyin 1 soat kullanib ketadi, 2 soat bo'ladi. Shunaqa. Nimagadir ish qilishga 1 soat yo'q, lekin serial ko'rishga 3 soat bor. Ha. Xo'p. Buni yechimini uch gaplashib bo'ldik. Muammo mana qog'ozda qilib qo'yish. 1 soatlik ishim bor deyishdi muammo. Serial yarim soatmi? Yoki o'yin yarim soatmi? Ikki o'yinda o'yin o'ynaymiz-ku mana lubboy o'yinda. Siz o'ynab oxirida mana rezultat demaydi-da. Lubboy o'yinda o'rtadagi rezultatlar bor. Etap bormi? Qaysidir levelga chiqasiz, to'g'rimi? Qaysidir nimadir bonuslar olasiz. Ya'ni etap-etap hamma o'yinda har xil, lekin hammasida tum mana bo'ldingiz deydi-da, mana buringa chiqdingiz deydi. O'shaning uchun etap-etap boriladi-da. Dasturlashda siz 1 soat o'tirasiz. Qani nima nishosa bo'ladi? Yo'q. Demak, bugun gaplashdik. Siz 10 minutlik komponentga bo'la olasizmi 60 minutlik ishingizni? 10 minutlik komponent. Misol uchun, kresloyimni qulay qilib o'tkazib, yonimga kofe emas, endi kech payt, kola qo'yib, pechenka qo'yib, noutbukimni ochib, programmani ochib qo'yish. Misol uchun, compilerni, o'sha kodter degan narsani ochib qo'yish birinchi etap. 10 minut ketsin shunga. Shuni 6 etapga yozib chiqasiz. Birinchisini qilasiz, tik qilasiz, o'tir bo'ldingiz endi. Ochib turibdi oldingizda. Ikkinchi qismi bor. Ya'ni bo'lib yuborasiz-da, mayda-mayda taska. O'zi Mikhail Chesmikhalskiy aytadi, flow degan narsa bor, ya'ni bitta kirsangiz ishga yoki darsga boshi qilgan o'zi. Bitta kirsangiz ketdi yo'g'i. Faqat biz 1 soat deymiz-da, o'zimiz nafsimizni qo'rqitib qo'yamiz. 1 soat deydi. Ko'p qo'rqadi. O'shaning uchun siz 1 soat deymiz-da, 10 minut deng. Menda 2 minut qoidasi bor menda. 2 daqiqa qoidasi bor. Masalan, har kuni zalga chiqaman, juda qiynalaman chiqishga. Lekin qoldirmasdan chiqib qo'yaman 5 oydan beri. 2 minut qoidasi bor. Zalga chiqmasam ham, bormasam ham kirishim kerak, 2 minut o'sha yerda yurishim kerak. Mana sumkamni ko'taraman, ertalab oxiri 7:30 da zalga boraman-da. Shug'ullanish niyatim yo'q, yoqmayapti, lekin 2 minut qoidasi. Kiraman-da zalda yuraman 2 minut. Qarab, voy, tubayib qo'yishibdi. Yaxshi bo'pti. Ke, u bo'ldi, ke bo'ldingiz, formadasiz. Ke, u 6 ta komponentga bo'lingan. Mana zalga chiqish 1 soat degan narsa yo'q. 10 minut yuguraman. Tik. Miyamda o'sha bu yo'g'i. Miyamda tik bo'ladi. Hali tosh ko'tarib qo'y, ko'tarib qo'yaman. Tap tap tap. U oxiri dush bo'ldi. Voy, chiq. Bu poyza bo'lib qopti. O'zim mana yoshman hali dedi-ku. Mana samolyot. Oxirgis. Shuda o'zimiz shunaqa baldaymiz-da endi. Chunki hammamiz o'sha bu endi odat bo'lguncha. Bu chiqqim kelmaganda shunaqa qilaman. Lekin ertalabdan hammasi zo'r bo'lgan bo'lsa, bir kun oldin yaxshi uxlagan bo'lsam, u chiqqim kelishi ehtimoli balandroq bo'ladi. Xo'p, shu sizga ham shu 6 ta komponentga bo'lib olasiz. Tik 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 tik. Agar endi o'sha ham qiyin bo'layotgan bo'lsa, 20 taga bo'lasiz-da. Har bitta qatorni bitta tik. O'sha yo, u mana qanday 2-3 tasidan keyin o'sha avtomatikiga o'zi o'tib ketadi. Dars boshlaganingizdan keyin o'sha tekstni boshladingiz-ku? Bo'ldi, shu tugatasiz uni. Shunaqa. Shu men o'zim ishlatadigan narsa shu. Labbi. Sizdan narsa so'ramoqchi edim. Assalomu alaykum. Men ukam bor, 2 ta. Men o'zim katta farzandman. Oilada bor, endi ozgina mas'uliyat bo'lgan o'zimda ham maktabda sinfimda ichidagi eng yaxshi o'qiganim uchun sinfdoshlardan qolib ketmayman deb o'zim yaxshi o'qiganman, o'qishga qiziqqanman. Ikkinchi ukam, shu kichkina farzandimiz, puli bor, abedgacha o'qiydi.
kichkina farzand, mas'uliyati yo'q-da, dars qilmaydi uncha. Televizor ko'radi, telefon o'ynaydi. Nima maslahat berasiz ichki motivatsiyasini yo'qotish uchun? Tashqaridan hech qanaqa motivatsiya men berish qo'limdan kelmaydi. Tashqaridan bera olmaysiz? Siz nima deb maqsad berasiz? Ujum bermayman, abet bermayman desiz, ishlash mumkin endi u jo'ski. Jo'ski, buni qila olmaysiz buni. Xo'p, 3 ta yo'li bor, mana gaplashdik-ku, 3 ta yo'ldan bittasi, demak, birinchisi ishlamayapti. Muhitini almashtirish kerak sinfdoshlarini. Kuchliroq o'qiydigan bolani muhitiga tashlash kerak. Yoki mana nima qilishini xohlayapsiz. O'sha qilayotgan ishini birinchi rezultatiga tez olib chiqish kerak. Ingliz tiliga qiziqmaydigan o'quvchilarga umuman qiziqmaydimi? Ota-onasi majburlab olib keladi-da. Bu tunaqa bormi, yo'q bilmadim. Katta ehtimol bilan yo'q, hammaning yoshi katta. Lekin menda bo'lardi. Ota-onasi majburlab chiqib ketadi-da. Birinchi qiladigan ishim birinchi rezultat mana mana shu o'zini ishining rezultatini top etib ko'rsin degan ma'noda aytardim. Ingliz tili oson derdim. Ay bilsa mana ay man i qilmoqchi bo'lgan ishingni fe'lini yodlaysan. Men yaxshi ko'raman degan ay love. Zo'r. Men yomon ko'raman, ay hate. Men uxlayman, ay sleep. Bo'ldi. Qolgandan keyin Apple qo'shsang olma bo'ladi. Birinchisi o'y men gapiraman deydi birinchi dars so'zida. Nima bo'ldi? Men bu loopni yopdik. U gapirgan rezultatini ko'rdi, gaplashdi, nimadir men I don't o'rgatib qo'yardim. Men bilaman nima? I know. Men bilmayman. I don't know. Bu? I eat mayimi? I don't eat. Ay mayimiman. Nima deyapsiz? What's your name? Bola haligi o'zidan demay nima bo'ldi? Bizda birinchi darslarda ko'pincha o'zi maktab temasida yoki umumiy traditsionniy holatda artikllar o'tiladi, qoidalar, fonetika zerikib ketasiz-da. Lekin hozirgi zamonaviy kitoblarda katta ehtimol bilan sizlarning ham kitoblaringizda sizlarni gapirtiradi. Ano, birinchi dars hamma beginner istaydimi? What's your name dan boshlanadi. Hey, what's your name? Where are you from? Mashinaqa. Nimaga? Bola rezultatini sizlar o'zi ko'rsin. Lekin bonklarni olsangiz eski kitoblarni A bo'lsa mana qo'y qoladi, E bo'lsa mana qo'y qoladi, I mana qo'y qoladi degan qoidalar keladi. Birinchi, uf deysiz olib qo'yasiz. O'zi boshlagingiz kelmayapti. Amallab zo'rg'a o'yingiz bilan o'zingiz urushib ko'ndirib ochlasangiz qoidalar. O'shaning uchun uni qildirmoqchi bo'lgan ishingizda birinchi rezultatiga sizlar olib chiqish kerak. Darsmi, matematikami, dasturlashmi, ingliz tilimi farqi yo'q. Birinchi rezultatini sizlar o'zingiz ko'zi bilan ko'rsin. U hozir o'sha nimaga o'rganib qolishidan qat'iy nazar, televizorga o'rganib qolganmi, YouTube ga o'rganganmi, o'zini tarmoqlarga o'rganib qolganmi farqi yo'q. Birinchi etapda qolib ketgan dopamin ovotdi, lekin u qoniqmaydi unga. Qoniqmaydi, chunki bu loopni tugamayapti. Bu yana dopamin olaman deb odam boraveradi. Xuddi suyak qidirayotgan kuchuga o'xshab va topa olmayapti suyagini. Rostdan shu miyamiz shunaqa ishlaydi. Bu loop yop, buni agar mamma sikl yopish mazasini tushunsangiz, mana qaranglar. TikTokda deylik shu fit deydi yoki Instagram Reels'da u ko'rish mazza, to'g'rimi? Yaxshi. Lekin uni kutish mazza asli. Lekin solishtirib ko'ring o'zingiz uchun ham. Polartda shundan ko'ra ko'proq mazza beradi. Chunki nimaga? Bu yerda sikl yopilgan. Demak, rezultati tez ko'rinadigan ishlarni unga tez qildirish kerak. Misol, nima qilishini xohlayapsiz? Yoki u nima qilsa uni kelajagi yaxshi bo'ladi. Yo'q, bu qilmaydi-da u naqa. U dars qilish uchun mana 3 tadan bittasi bo'lish kerak-da. Bo'ldi. Paypog'ini o'sha olsin tepadan-da birinchi ishi. Farqi, men o'zim holatimdan gap chiqqanman-da. Yaxshi tunni to'g'rilasan. Birinchi sodda ishdan boshlaysiz. Shkopini to'g'rilaydi. Birinchi narsalarini tahlidi, kitobini changini artadi. Birinchi shundan boshlang, o'zingiz ko'rasiz, o'zingizda paydo bo'ladi energiyasi. Va tomonda admiral kitob bor. Butun boshli kitob kravat zapravit qilish haqida. Yo, mana boyga ketgan narsaning isbotini ko'ryapsiz-da, uyxona yig'ishtirilmagan, boshqa narsaga motivatsiya bo'lmaydi uju. Chunki xarakter keltiradigan loop yopilmagan-da, boyga anaqa. Kruk. Xo'p, keyingi savol. Mikrofon sizdan bering. Assalomu alaykum. Bering. O'tirib bermang, ko'rmas. Assalomu alaykum. O'tirib bering savolni.
Ma 12 yaşdan beri anaqa Oxfordga pasop etib kelishni o'zim modimga maqsad qo'yganman de. I уже hozirgi vaqtga kechgan, o'zim tipo ruhiy tomondan anaqa qilib kelganman i hozir tipo hamma anaqa qiladi, menga ishonadi, tipo sen anaqa pasop etib qolasan deb. Ну, oxirgi etap qoldi bu IELTS de. Tipo IELTS olsam уже ketaman. Ну, IELTS-ga anaqa otinmaydi, erinchoqli anaqa qo'yadi. И машина нәрсәне мен юкта алмаямын. И олиман ану тайм менеджмент юк ди менде. Ушаны гапрайсмы? Боя гаплашты. Тайм менеджментта эмас муамма. Вакыт 14 саат сиз менде хам бар, сизде хам бар ди. Гап 14 саатты канага тақсимлатышыз демас, яки көпайтырыш, кемайтырыш демас. Балким 14 саатты канага тақсимлашыз ди. То есть уша 14 саатта неме иш кылышыз ди аныкрагы? Неме кыласыз шу 14 саатты? О ан дилек хаял сорып отырасызмы яки там дарс кыласызмы? Endi IELTS-ga o'zi beginnerga kelgan o'quvchilar IELTS-ga yetib bora olmasligini asosiy sababi bizda mana 40% dan oshib bola yetib bormaydi, ya'ni 40% yetib boradi tegi. Bu endi eng yuqorisi o'zi aslidan ham kam. Endi buni sababi ular beginnerga keldi IELTS haqida o'ylaydi. Beginnerga kelganida yo'q IELTS haqida o'ylaydi. Hali deylik oddiy narsalarni bilmaydi. Deylik ikkita gap qo'shishni bilmaydi. Lekin IELTS haqida o'ylaydi. Bu endi nimaga olib keladi? Bugun dars qildi, IELTS oladimi? Yo'q. Ertaga qiladi, oladimi? Bir oy qiladi, oladimi? IELTS yo'q. Eng qizig'i IELTS olmasa, qachon bunaqa odamlar qachon IELTS oladi? Qachonki, mana 100% aytaman, mana shu narsa bo'lganmi, bo'ladimi sizlarda? Oyisi aytadi, sen IELTS olmasang, qizlarga. Nimaga? Qaysi biri ishlaydi? Voy! Tugatmadim, hamma bildi-yu. Zo'r motivatsiya kim shunaqa motivatsiya qilishyapti? Zo'r ishlayaptimi, yaxshimi? Zo'r ishlaydi. Instinkt bu. O'lmaydi, erga desa o'lmaydi, lekin shunaqa deb o'ylaydi, shuning uchun. Bu ham zo'r mexanizm. Endi o'g'il bolaga aytsangiz-da. Ishlamaydi-da. IELTS olmasa uchiraman Rossiyaga, haydab yuboraman uydan. Voy, haydamanglar-yu, odam bilasiz-da ichingizda. Haydamasinglarini. Sizda ham bilasiz-da. Yoki eting borib uydinglar, menga eting, adamani uzatib yuboring agar IELTS olmasam. Bu yaxshi, bu zo'r motivatsiya. Yoki bugun aytgan narsamizni qilishingiz kerak. IELTS haqida o'ylamang. Hozir. Hozir. Oxford haqida ham o'ylashingiz xalaqit bergan bo'lishi mumkin. Oxfordni qo'yasiz, mana tepaga, pastga qo'yasiz, farqi yo'q. Va 20 ta qadam borungacha. Baholarim 4.5 dan baland bo'lishi kerak. Mana qanaqa essele yozishim kerak, IELTS 7.5 olishim kerak. Mana ikkita portfolio ketma-ket. Bitta-bitta har bittasini 10 ta 10 taga bo'lib chiqurasiz. Ana bu zo'r. IELTS haqida o'ylamang, hozir nima o'ylaysiz? Intermediate, pre-intermediate? IELTS. IELTS o'qiyapsiz. IELTS qancha qoldi? Уже yarmidan o'tdim deb. Ya, mana shu yarmini ham bo'ling komponentlarga. Unitlarni tugatish, menimcha so'z yot, checklist qiling. Boyiga kitobni ot esimga tushdi. Antul Gavande yozgan. Xirurg Checklist Manifesto deydi. Shu kitobni o'qing. Bu kitob bu avtori mana checklistlar orqali, mana checklistni ma'mun etadi. Qilasiz, o'chirasiz. Checklistlar orqali odamlarni hayotini saqlab qolishni o'rgangan. Ya'ni shunchaki xirurglarni operatsiya protseslarini yaxshilagan. Oddiy checklistlar har xil. Bu aniq dars berishga ham, dars qilishga ham zo'r ishlaydi. Ya'ni erinmasmi? Kichkina-kichkina komponentlarga bo'ling. Qism-qism. Unit 5, unit 5 ham. Yana 10 taga bo'ling. So'zini yodlash, buni qilish, buni qismlarga bo'lib tashlaysiz. Ana shunda har bitta qism 10-15 minutlik bo'lsa, zo'r ishlaydi. Mana shunaqa qilish kerak. Chunki sizda u hali bor-da, 2 oy bor, qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, ya'ni u haqda o'ylash kerak emas hozir. Chunki u haqda o'ylamasiz, lekin bugun dars qilishingiz kerak-ku, hozir qilish kerak. Hozir o'zingizni turg'izishingiz kerak. Muammo shundanmi-da, hozir qilishdami? Shuni shunaqa qilib qolsangiz bo'ladi. Yo, o'shanaqa social mediaga bog'lanib qolishdi. Ya'ni ano study time ko'rmanu, tipo motivatsiya, motivatsionniy videolar ko'rmanu, deb ano menga anaqa beriladi-da. Telefonda shunaqa qolib ketaman. Post hoc rationalization deydi buni.
Ya'ni bitta ish bo'lgandan keyin yoki bo'lish jarayonida siz uni ratsionalizatsiya qilasiz. Ya'ni o'zingizga o'z bu ish normalniy. Yoki hamma qilyapti, yoki ingliz tilida-ku deb isbotlaysiz. Endi biz boya gaplashdik. Train example-da, ya'ni poyezd example yoki metro example-da. Dopamin ba ajralish kerak-da. Siz uni dars orqali ajratmasangiz, rezultat orqali ajratmasangiz, social media orqali social mediani o'ylash orqali ajraladi. Endi nima qilish kerak o'shaning uchun desa, siz hozir qilayotgan darsingizda rezultat ko'rmayapsiz-da. Bu IELTS intermediate-dagi urvindagi studentlarning muammosi. Beginner'da zo'riydi. Beginner'da. 4ta so'z o'rgandingiz, o'zi 4ta bilardingiz, necha foizga o'stingiz? 100%ga. Ertasi kuni yana 4ta so'z o'rgansangiz 50%ga. Hozir IELTS urvindagi intermediate urvindagilar mana 100ta so'z yodlasa ham 1% emas-da u. Tangible anaqa yo'q, result yo'q-da. Ya'ni qo'lingiz bilan ushlagan narsa. O'shaning uchun qo'l bilan ushlagan nimagadir checklist. U kitob o'qib chiqish maslahat beraman, vaqtingiz bo'lmasa, ana summary bilan tanishib chiqing yoki umumiy g'oya shundaki, checklist qilasiz. Tamam, kitob poti. Logotip ham esimda. Mana bunaqa. Checklist manifesto. Artur Gavanda yozgan, xirurg. Shu kitobni summary'sini o'qib chiqing. 15-20 mintlik komponentlarga bo'lib olish kerak. Nimaga? Chunki siz bundoq study qosti ko'rmayapsiz rezultatini. Lekin qaraylar. Mana sizlarda ham bo'ladimi? 1 yil o'tadi-da, bu yil nima qildim o'zi deysiz. Qani nima o'tib ketdi? Yoki 1 hafta o'tadi. Voy, bir pasda endi jumadan jumaga bo'lib qoldimi? Endi bitta ish qiling-da, men 2021 yil qildim. Hamma qilgan ishlarimni yozib chiqdim. Bu shu Josh Kaufman'ning Personal MBA kitobi, Josh Kaufman'ning maslahatidan keyin bo'ldi. Logbook deydi. Polni yozdim 1 yil qilgan, 1 yildagi qilgan ishlarimni. 3000 tadan oshuv ish. Kuniga 10 tadan. Va shuncha ish qilyapman. Ya'ni esdan chiqib ketdi. Qildingiz, u yil bekor o'tgandek tuyuladi, lekin yozib checklist qilib tashlaganman-da, ya'ni qildim. Kimdo qarasangiz, vau. Qilganmisiz shu paytga shunaqa dars? Bo'lib, tap chek. Bitta qilib ko'ring. Bu men o'zim boshimdan qilmagan ishim aytmayman maslaga xos. Ani teoriya emas. Ya'ni teoriyada o'qilgan, qaysi biri ishlagan bo'lsa, olib ishlatib, qilib ko'rgan, ishlagan narsani aytaman. Shu mana achievement motivatsiyasi ishlaydi shunda sizda. Guruhdan eng yaxshisimiz deyman-da. Uncha ne endi men motivatsiya ishlamayapti. Darsda ishlamaydi-ku, hali IELTS rezultatda ishlaydi u. Chunki bugun dars qilmasangiz guruhdan qolib ketmaysiz-da. Odatda guruhda eng yaxshilarda ham bo'ladi bu. Guruhda eng yaxshilarda eng yaxshi ham nomerading bo'lmasam-chi degan motivatsiya bo'ladi. Voy, sizdagi bo'lgandagi. Nomer 2 bo'lib qolsam-chi. Xo'p. Bo'l, savolga javob bera oldim deb o'ylayman. Berdim. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Qatdan kelyapti savol? Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Savolim 2 ta. Birinchisi, men bilishim bo'yicha sizning kitob o'qish strategiyangiz hamma joyga kitob qo'yib ketargansiz. Ya'ni, masalan, uchun mashinangizda ham kitob bor, o'yizda ham har xil lokatsiyalarda kitob qo'yib ketgansiz. Qanaqa vaziyat to'g'ri kelib qolsa, agar biroz vaqt topsangiz, ya'ni o'sha kitobni o'qib ketasiz. 5 yoki 10 minut. Ya'ni bilishim bo'yicha, men lekin o'zim kitob o'qiyman. 400-500 varoqli bo'lsa, aytaylik 300 varog'i yoki 250 varog'i yetib kelgandan keyin orada bir rutin buziladi, muntazamlik buzilgandan keyin o'sha kitobni oxiriga yetkazib qo'ymaganligim asabimni buzadi. Ya'ni yangi kitob boshlab o'qishga o'sha jilana bo'lmaydi. Yomon narsa bu. Bitta narsani oxiriga yetkazgandan keyingina ikkinchi etapga o'tish menga o'sha achievement yo'q-da, natijani ko'rmayapsiz-da. Shunaqa. Mani hozir 20 dan oshuv tugallanmagan kitobim bor. Mana shu asabimga rosa nima haqida gapirayotganingizni juda ham yaxshi bilaman. 20 dan oshuv tugallanmagan kitobim bor. Bu protsessda ham emas. Protsessda. Lekin bitta kitob o'qib chegaralanib qolish bu. Xo'p, biroq o'zingiz bitta kitob o'qimang. Ayniqsa siz yoshingizda hozir. Buning uchun men talep prinsipini ishlataman. Menga qiziq bo'lsa o'qiyman, qiziq bo'lmasa yopib qo'yaveraman. Chunki mana bunaqa yondashish kerak-da bu hayotga qarang. Bir kunda bir 10 mingga yaqin kitob chiqadi. Bestseller man degan kitoblarni o'zini ham o'qib chiqishga umringiz yetmaydi-da. Kitob ko'p, juda ko'p. Va u nima deydi? Vijdon azobi qiynalmasin deb 3 soat, 4 soat umringizni uvol qilish ano atdan nima deydi? Zaharlangan yo'q, ano achib qolgan gamburger yeyapsiz-da. Yarmiga keldingiz, majlis qochib otdi. Pulini to'lab qolganman, o'shani yeb qo'yib. Farqi yo'q.
Vicdan azabı da. Yani bundan vazgeçin. Kitabını cüdü köpülüğünü düşünün. Cüdü köpülüğünü. Ben hazır okşum kereye boğan kitabını spesikası da ikisi de kitap durup dedi. Ve bu kimi 22'ye? 23'ye motor edin katta ihtimali bile. Bu hala bilgilerim de. Kitap cüdü köp. Afterla cüdü köp. Organizasyonumuz kereye boğan derse. Kızı mı? Yani kitap oza alakada mevzu bu. Bunu alakada bir tema gibi yapılaşış kere. Kitap kızı boğatken bozsa demek sizge relevant boğattı. Yani neural connection yani payda boğada kaçan ki sizge şu informatik kereliğinin belgesi kitap kızı ketuattı. Doğum etme yapısı mı demek kızı ulik relevant. Hayatı dişleti olmuyorsunuz böyle. Yani hazır momenti mi sonu? Tuşa cöyü tohtatı bir hafı kengiz götü ketuş kere. İkincisi... Kızı mı ketureyim? Rahmet cevabı için. İkincisi yani menga ko'proq odamlarni successdan ko'ra fail bo'lgani qiziqroq çünkü muvaffaqiyat hamma gapira oladi. Lekin undan oldin bo'lgan protsess bor, ya'ni necha marotaba fail bo'lgani. Ya'ni men aytmoqchi bo'lganim, hozir Azir Rahimovda shakllanishdan oldin bo'lgan bir ya'ni share qila oladigan bir case ni aytib bersa, ya'ni fail haqida, fail bo'lgani. Yo qarang, success ham fail omna qaday qarang, success bu rezultat emas, bu proses. Ya'ni doim biz bu mana bu dunyoda yashirganmiz, biz protsesdamiz-da. Hali hech narsa tugamadi. The thing is good when it ends good. Ya'ni bitta narsa tugaganda ma'lum bo'ladi. U odamni successful yo'qligi o'lganida ma'lum bo'ladi. O'lgandan keyin ma'lum bo'ladi. Bu hayotda success degan narsa yo'q, bu metrika xolos. Kimdir uchun deylik, 3 etajli uy success metrikasi bo'lsa, men shuni qarab turib, kim uchundir bu success metrikasi emas. Ya'ni bu 100% subyektiv narsa. Bu xuddi termometr emas-da, 40 gradus bugun issiq degandek emas. Siz uchun success bo'lgan narsa men uchun success bo'lmasligi mumkin, xuddi shunaqa failure-dek. Ya'ni omadsizlikdek. Omadsizlikda ham omadsizlikka o'zi muhim emas, balkim odamni undan xulosa ola olishi muhim. O'shaning uchun men общий javob beraman, hozir men konkretni bitta hikoya kelmayapti, story kelmayapti. Lekin failure da ham, success da ham bilishimiz kerak, bu hammasi proses. Ya'ni jarayonda siz Samarqandga ketyapsiz, hali yetib bormaganingizcha ma'lum emas, Jizzaxga kirib ketasizmi, Oraroqga, tam Farg'onaga kirib ketasizmi, bugun Samarqand ko'p misol keltiryapman. Yaqinda borishim kerak-da shunga. Ya'ni shu bu narsada bittasi deya olmayman. Assalomu alaykum. Labi. Savolim o'sha kechqurun soat 9, 10 lar deguncha energiya tugaydi, hamma ishlarni qilib olgandan keyin telefonga uxlashdan oldin bitta masalan Instagramga kirib qo'yasiz. O'sha kirgandan keyin o'sha o'ylayotganingizda ham bir oxir bo'lmaydi. Doom scrolling. Da shunaqa o'tiraverasiz. Menda shunaqa qolardi, 2-3 soat o'sha qolib ketib uxlashdan oldin vaqt bekor ketib qoladi. Bilasiz, lekin o'tiraverasiz. Keyin men aniq ko'rdim, o'sha programmaga 30 minutdan ko'p kirmagan qilib qo'yganman. Ha, iPhone'da bor shunaqa funksiya. O'sha shunaqa qilib qo'ydim. Keyin masalan bittasida 30 minut tugasa, keyin yutib o'taman Instagramdan. O'zingiz ko'rsatib olasizmi? Yo'q, o'zi bo'ladi, masalan, keyin. Foiz bo'ladi. YouTube tugagandan keyin Twitterga o'tgandan keyin shunaqa qilib hammasi tugagandan keyin bo'ldi, uxlayman de. Endi men o'zimni savolim, masalan, shu o'tirganimda ham bo'ladi Instagramda. Nima qilaman deymanda, keyin yana 5 minut o'tira qoldik deb shunaqa qilib ketadi. Qanaqa qilib shu tugashidan oldin shu narsani tugatsa bo'ladi? Savolim. Например, oxir yo'q, lekin men 5-10 minutdan keyin bitta chiqib ketish qanaqadir yo'li bormi? Dafamin ajralayotgan vaqtida. Xo'p, qorin och. Demak, fast food yeyishga majbursiz, lekin sog'lom ovqat yemasangiz shunaqa bo'laveradi. Mana bugun o'zi men boshimdan bugun ham o'tdi, har doim o'tadi. Qachon odam shu crave deydi, ya'ni xohlaydi. Lomka deydi rus tilida, o'zbek tilida xumor. Ha, xumor tutadi, tutirab ko'rmasam bo'lmaydi. Xo'p. Qachon bo'ladi? Qachonki o'sha kunlik dozasini olmaganda. Bu yerda ikkita usul bor. Birinchisi etiologiyasidan, ya'ni kelib chiqishidan yondashamiz. Kelib chiqishi sabab yetishmayapti. To есть ajralibotdi, dalshi o'tmayapti. Lekin bu siklni yopishingiz mumkin. Natijasi ko'rinadigan ishni qiling. O'sha kun natijasi ko'rinadigan ishni qilmagan bo'lasiz-da. Yoki ko'rsatmagan bo'lasiz o'zingizga natijasini. Tushuntira oldimmi? Bu birinchisi, ikkinchisi
Ben de şu 10'dan keyin telefonum polni blok bo'ladi. Screen time dedi, iPhone'da bor, Android'da ham ustanovka qolsa bo'ladi. Polni blok bo'ladi. U yarım soat unga bunga emas. Keyin Lex Friedman'ın blogida o'qigan edim. İctimai tarmoqlarni mashi siklni biz bormasligi uchun ishlatishga eng optimal miqdori 10 daqiqa. 10 minut, yarım soat emas, yarım soat ko'p. 10 minut en zor, yani maksimum maza qilasiz 10 minutda. Shuning uchun menda hammasida 10 minut turadi. Instagramda 10 minut, Twitterda 10 minut, hammasida 10 minut turadi. 10 minut en zori. 10 minutdan o'tsa doom scrolling boshlanadi. Undan kami bo'lsa yetmay qoladi nimadir. Shuning uchun har kuni o'sha limitidan 10 minut qo'yib qo'ysangiz, siz ham 30 minut ko'p. 10 minut qo'ysangiz, aynan dozasida bo'ladi ana. Zo'r maza qilasiz. Ya'ni kerakli informatsiyani qilasiz, 10 minut o'tdingiz-da, aynan kerakli tap-tap-tap-tap ko'p kuzatishingiz kerak bo'lgan odamlarga kirasiz, kuzatishingiz kerak bo'lgan bloggerlarni ko'rasiz, bo'ldi, 10 minut tugaydi. Men 10 minut qo'yganman. Va ondan keyin polni blok qilasiz. Bu ikkinchi usul, birinchi usul asli natijasi ko'rinadigan ish qiling. Ya'ni checklist qiling, nima qiladigan ishlaringizni o'chirib chiqing, bo'ldi, uji xohish qolmaydi. Uji dopamin emas, uji qiziqqaningizdan kirishingiz mumkin, uji dopamindan bo'lmaydi. Va 10 minut, 10 minutdan ko'p ko'p. Rahmat. Assalomu alaykum. Savol bermoqchi bo'lsanglar, qo'l ko'targan emas, mikrofon bor beryapti, o'shaning uchun. Menga emas, mikrofonga hujum. Assalomu alaykum. Mikrofonga qaratinglar. Qani, kim gapir? Assalomu alaykum. Kim? Qani? Mani savolim breklar haqida edi. Misol uchun IELTS o'qiyapman hozir. 6 kun dars qilib, o'sha yakshanba kuni brek olsa bo'ladi. Mana shu usul ishlaymi? 6 kun dars qilib, 1 kun brek olsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'lsa kerak. Ya bo'ladi. Bo'ladi. Ya qarang, o'zi bizning maqsadimiz biror ishni qilish habits are human automation deydi. Odatlar odam avtomatizatsiyasi. Habit bo'lish uchun har kun bo'lish kerak. Har kun qiling, kamaytiring o'sha kuni, lekin bo'lsin, sikl uzish kerak emas-da. Kamroq bo'lsin o'sha kuni yoki boshqa tur o'zi bu habitga aylantirib olsangiz, bu hammasini o'ylab o'tirmaymiz. Dars qilish, mana hozir menga biror yangi narsa o'rganish, kitob o'qish, dars qilish odat bo'lganda, o'zim majburlamayman. Bu ishlarni hozir men darsga qilmayman. Boshqa narsaga qilaman. Masalan, zalga qilishim mumkin yoki qaysidir ishga, atchotlarga, asosan ishga, lekin dars menga umuman 10 yildan beri dars qurib, yangi narsa o'rganish, til o'rganish odat bo'lib ketgan. Lekin bu odat bo'lish uchun sikl uzilish kerak emas, har kun bo'lish kerak. Shuning uchun kamroq bo'lsa ham har kun qiling. Xo'p, mikrofoningiz bormi? Ha, u yaxshi. Avvalambor, assalomu alaykum. Alaykum. Xush kelibsiz. Mening savolim, odatda ko'proq kechqurun dars qilgim keladi. O'zi soat 9:00 dars qilish boshlanib, 11:00 borib, o'zim xohlasam ham, xohlamayman uxlab qolish, ya'ni ham dars qilgim keladi. Lekin baribir uxlab qolaman. Hozir hammadan xos kelib ketdingizga. Xo'p. Savol nimada? Yo, prosta dardingizni aytdingizmi? O'sha, dalishi soat 1-2 dars qilgim keladi. Aynan soat 1-2 dars qilish rejalashtiraman, lekin 11:00 uxlab qolaman. O'shani qani yo'q qilsa bo'ladi. Xo'p, yo'q qilsa bo'ladi, lekin savol boshqa. Yo'q qilish kerakmi degan savol. Xaligini qayerdan bilasiz? Chunki qarang, chunki kunduzi qilgim kelmaydi. Xohlasam ham boyga uyning ishiga qarashaman, darsga kelaman. Imkoniyati yo'q. Kechqurun dars qilgim keladi. Xo'p. Qarang. O'zi mayli, bu narsani yaxshi yomonligini aytmayman. Majbur ekansiz, tushunishim bo'yicha qiz bolasiz, uyda ishlar bor. 6-7 dars qilib o'tirsangiz, yoqmaysiz uydagilarga, edishing yo'q deydi. Tushundim. Xo'p. Qarang. Bu nechtadan olinib, narsani aytishim kerak. 6 soatdan kam uxlash kerak emas. Yo, 7-dan daje. 7 soatdan kam uxlash kerak emas. Demak, 1-gacha dars qiladigan bo'lsangiz, 7 soat uxlash hal qilib olishingiz kerak. 8-gacha uxlaydigan bo'lishingiz kerak. Xo'p. Demak, ikkita usul bor. Birinchisi qaylula, ya'ni anaqadan keyin uxlab olsa bo'ladi. Asr bilan peshinda o'rtasida soat 3:00 uxlab olsangiz bo'ladi. Hozir 3:00 to'g'ri kelyapti. Taxminan yarim soat uyqu kechqurun sizga 3 soat qo'shadi, suradi. Kechqurun uyqungizni 6:1 anaqasi 3 soatga suradi. Ikkinchi usuli kofein. Kofe. Kofeinni qondagi yarim erish miqdori 6 soat, chorak erish miqdori 12 soat. Demak, 6 soatda u eng pikiga chiqadi.
12 soatsiz lekin uxlamaysiz. Demak, sizning maqsadingiz uxlamoqchi bo'lgan paytingiz 9-soatiga to'g'ri kelish kerak. Demak, soat 1dan 9 ayras, o'sha payt kofe ichishingiz kerak. Demak, 12 deb ayirsak, 12 bu 24, 24dan 9 ayirsak, soat 3da kofe ichishingiz kerak. Soat 3da kofe ichsiz, shunda soat tak 6 soat qo'shamiz. Soat 9 dan energiya dars qilish boshlaganingizda maksimum konsentratsiyaga yetadi kofe. Kofein energiya paydo bo'ladi va borgan sari pasayib 12 soat 1da eng kam 25% gina qoladi qoningizda. Lekin uyqingiz yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni mazza qilib uxlamaysiz, ko'p tush ko'rasiz. Chuqur uyqu bo'lmaydi, lekin charchab uxlaysiz, yaxshi bo'ladi. Masha, soat 3 ta kofe iching. Lekin bu yaxshi usul emas, majbur bo'lsangiz qilasiz lekin. Majbursiz. Men majburlamayman, endi hayot majbur qilgan. Kimda yana? Assalomu alaykum. Bo'ldi, olib ketib qoldi. Assalomu alaykum. Umuman hamma boshlanishini gaplashdik, lekin umuman davomli qanaqa qilsak bo'ladi misol uchun? Menda birinchisi bor, ikkinchisi qisman bor, lekin umuman davomli yo'q-da. Masalan, bir kunda 100 ta so'z yodlashim mumkin, ikkinchi kun qaragim ham kelmaydi-da. Bezib qolaman-da o'zi. 100 ta so'z yozsa bo'ladi, o'shani doimiy qanaqa davomli qilib borsak bo'ladi? Ha, kulganlarning orasida hammasi bor bo'lmoq. Xo'p. Boshlash tushunarli. Mana qarang, bu ishlarni har kun qilasiz. Mana hozir aytgan truklarimiz deylik, trik, ha? O'zimiz aldashdik, o'shancha truk deyiladi. Doim kartada mundoq ko'rsatib, mundoq almashtirib oladi-yu. O'sha truk aldashdik bu. O'zingiz-o'zingiz buni har kun qilish kerak bo'ladi. Biram har kun. To есть buni mana shu tabletkani ich yoki mana bu usulni qil, chotki bo'lib ketadi degan yechimi yo'q. Ya'ni har kun xuddi shu ish takrorlanadi. Ya'ni har kun siz shu checklistlarga bo'lasiz, har kun o'z bilan o'z kurashasiz, har kun kichkina natijaga chiqasiz. Qachongachaki bu odat bo'lib qolguncha. Mana so'z qanaqa yotlisi odatda? Odatda misol uchun extensionalda misol 20 ta bo'lsa, bo'lib, lekin doimiy bir bo'lib qolsa, 100 ta bo'lib ketadi. Ki ba'zida to'g'ri bo'lib qolishi mumkin, doimiy ozroqdan 3 kun bo'lar, 4 kun bo'lar, ya'ni bir haftadan keyin umuman-da. Mana qilasiz-da, qarang. O'sha har kuni yoki o'sha yig'ilganda so'z yodlash ritualini qilib chiqasiz, so'z yodlash protsessini qilib chiqasiz. Ya'ni siz so'z yodlash uchun bir 10 ta ish, mana so'z yodlash bitta narsa turadi, miyingizda hozir so'z yodlashim kerak deb turadimi? Ha. O'sha mana shunaqa qilmayman deyapman-da, mana bugungi treningdan maqsad. Shunaqa bo'lmasa, 10 ta narsa tursin deyapman. 10 tani birinchisi tursin xayolingizda. Tak, boraman. Kabinam, stolim, kompyuterim bo'lsa, o'tiraman. Birinchisi, o'chiramiz. Ruchka, o'anim. Maydalashsizam bo'lar, ruchkani qopqog'ini ochamiz. Uchinchisi. Farqi yo'q, u qarang, Jordan Peterson tanisizmi? O'sha Kanadali professor. U mana shu motivatsiyasi bilan qiynalgan, maqsad yo'li bilan ishlaydigan klinik professorda. Bitta odam kelibdi oldiga. Shunaqa depressiyaga tushgancha ovqat yegim kelmayapti deydi. Siz so'z yodlash haqida gaplashyapsiz-ku. Qornim og'rib, ochib, mazam qochgandan keyin turib ovqatlanaman deyapti-da, lekin ovqat qilishga ham motivatsiyam yo'q. Vashis qilib ketganman hayotdan deyapti-da. Men hali unaqa odam uchratmadim, ovqat yeyishga ham motivatsiyasi yo'q. Lekin o'sha Peterson aytib beryapti. Nima maslahat beribdi desa? Yo, xuddi borish kerak-ku. Motivatsiyasi yo'q borish kerak. Shkopdan vilkani olasan. Bo'ldi, tugadi. Vilkani olasan, qo'lingga ushlaysan. Bu birinchisi. Yo'q, ishku ham. Rezultati yo'q, rezultati yo'q ish. Talinkani yoniga qo'yasan. Ikkinchi ish. Ko'rdingizmi, mana turibdi. Tushundingizmi? Ya'ni bu shunaqa odamlar ham bor ekanda. Ya'ni ovqat yeyishganda bu endi katta siqilganda bo'ladi. Kimdir o'lib qolganda yoki qanaqa bankrot bo'lganda bo'lishi mumkin bo'lgan narsa. Bizda endi rivojlanish uchun motivatsiya yetishmayapti-da.
Yani söz yotlashga yetishmayapti, bu ham tabiiy. Lekin o'sha mexanizmni aldashimiz kerak bo'ladi. Biz qachon motivatsiya olamiz kichkina natijalardan dedim. Chunki gaplashdik hozir. Buni mexanizmini ham tushuntirib berdik. Ya'ni mana shu joyga, mana shu adrenalin ajraladi, ishoning. Adrenalin ichasiz-ku. Adrenalin rush degan ichimlik bor. Ichida adrenalin yo'q uni. Yo'q-e? Uni borib olishga bordi. Sabr ichma boshqa aka-aka bo'lgan. Xo'p. O qaramaydi, bu yoqqa qaraydi. Xo'p. Demak, adrenalin yo'q uning ichida. Uning ichida kofein bor. To'yis u blokator, u anaqa emas. Adrenalin bermaydi. Xo'p, endi asl haqiqiy adrenalin natijadan olinadi. Mana oladi, mana hozir keling-da, mana realni. To'g'ri kelasiz-da. Mana buni mundoq. Turubqa rahmat, turib qaraganingizga. Xo'p, mashinadan ham adrenalin ajraladi. Kam miqdorda faqat. Maza, sizlar maza qildinglarmi yo'qmi, maza qildim. Mana mana shu loop, yana mana mana shu protsess takrorlanadi. Qilish xohlaganimda dopamin ajraladi, qilish jarayonimda epinefrin ajraladi, shuni davom ettiraman men. O'shaning uchun uyga bitta boshlasangiz yig'ishtirishni davom ettirasiz, tugatmaysiz, ha? Qilib bo'lganingizdan keyin adrenalin hosil bo'ladi. Mana endi mana motivatsiyam bor. Keyingi nima endi? Endi kamerani to'g'rilayman, mundoq kelib. Xo'p, yaxshimi? Tushundingiz? Sizga aytaman. Ha, tushundim. Bo'ldi. Qarang, boy o'zingiz tavsiya bergan kitobdan tashqari atom odatlari qanday? Clear zo'r. James Clear. Ana shu ham qaysidir ma'noda odatlar shakllantirish kerak. Ha, o'zi maqsadimiz buni odatga aylantirib olish. 6 oy, 3 oydan 6 oygacha takrorlaysiz, odat bo'ladi. Siz bermoqchi edingiz, boydan beri savol bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizani yonimizda turgan hozir katta tanlov bu kasb tanlash. Siz nima deb o'ylaysiz? Ota-onamiz majburlayotgan kasb tanlashimiz kerakmi yoki o'zimiz xohlayotganmi? Agar o'zimiz xohlayotgan kasb tanlamoqchi bo'lsak, ota-onamizga qanaqa tushuntirishimiz mumkin? Bu katta deyman. Bu bugungi mavzuga aloqasi yo'q-ku? Javob bersa bo'ladimi so'rashdim? Aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q bo'lsa ham. Xo'p, mayli. Ota-onasiga, ota-onasi qarang, ota-ona sizga yaxshilik xohlaydi. Sizga yaxshilik xohlaydi. Ota-ona sizga kasb, qaysidir kasb egasi bo'lishingizni xohlayotgan bo'lsa, risk bilan o'sha reward deydi, ya'ni risk bilan muvaffaqiyat faktorini bir-biriga solishtiradi-da. Qaysi holatda mana xo'p bolam kamroq risk qiladi deydi. O'shaning uchun ularni gapirayotgan gapi bejiz emas, bekorga emas. Ya'ni xavfsizlik xohlashadi. Shifokor bo'l deyishadi, armiyaga bor deydi, yurist bo'l, shifokor deyishyaptimi? Nima? Masalan, xavfsizroq kasb deyishadi-da. Kamdan-kam ota-ona bolasiga biznesmen bo'l deydi. Borsan biznes qil deydi. Ha, kelyapmiz shunga. Shu ota-onalarni yonidan olib ketayman birinchi, to'xtang. Kelyapmiz, ikkinchi qismiga kelyapmiz. Xavfsizlik xohlaydi. Ya'ni certainty deydi ingliz tilida, aniqlik xohlaydi. Aniq bo'lsin, oyligini olsin, davlat ishiga borsin, tam borsin olsin deydi. Tadbirkor ham shuni xohlashi mumkin. Ya'ni o'zi biznesmen, risk qilib uyini sotib nimadirlar qilib tashlagan biznesmen bo'lsa ham, bolam doktor bo'lsin deydi. Endi kam, juda kam odam biznes qilsin deydi. Bu juda qiyin bu narsa. Xo'p. Endi siz xohlayotgan narsa, siz yetayotgan kasblar ota-onangizda poddержка topmasligini sababi siz ota-onangizga tushuntirib bera olmagansiz yoki ota-onangiz o'zi tushunmaydi shu kasbni certainty'sini, ya'ni aniq shu kasbdan yaxshi yashashingiz mumkinligini tushunmaydi ota-onangiz. Yoki bilmaydi. Aniq. Xo'p. Xo'p beryapti. Xo'p. Aniq. Demak, nima kasb bo'lishini qaytasiz, xohlayotganingiz, zavq olayotganingiz, ota-onangiz bilan yig'iling, o'tiring, majlis qilinglar-da. O'tirib, shu kasb orqasidan aniq qanaqa qancha pul topsa bo'ladi. Ya'ni siz you are okay with this job. Ota-onangizga shuni tushuntirishingiz kerak. Endi shunda convinced bo'ladi ular. Agar shunda convinced bo'lmasa, bunda bu status game. Ota-ona sizni o'sha kasb bo'lishini xohlashiga sabab sizning xavfsizligingiz emas, balki status. Bola mana doktor, bolam bu deyish uchun bo'layotgan bo'ladi. Demak, hamma har doim ham ota-ona deylik, o'sha safety'ni yoki xavfsizlikni o'ylab emas, ba'zan status uchun ham bolam mana qilib bo'lsin deydi. Agar status uchun bo'lsa, unda kurashish kerak. Xo'p deysiz-da, siz aytgan ismi, bo'ldi mana tayinlanaman deysiz-da, top bu yerda o'zingiz bilganingizni topshirib ketasiz.
Estats uchun bo'lsa, agar yo'q sizni xavotir olib, xavotir olayotgan bo'lsa, uni xavotirini misol uchun zettos marketolog bo'lmoqchiman deysiz. Nima u reklamachi bo'lasanmi? Instagram yopilib ketsa nima bo'ladi? Desalar, yo'q deb turib, mana dilib, mana ana kirib, ana marketologdan olilarini ko'rsatib, mana bunaqa yoshlar ham qilyapti, mana isbotlash kerak. Misol aytishni farqi yo'q. Siz aytayotgan kasbda ular sizni xotirjam yashashingizni o'ylaydi-da. Birinchi kesda, ikkinchi kesda status bo'lishi mumkin. Shuni aniqlab olish kerak. Gapirsam aytaman. Assalomu alaykum. Mana savolim sal mavzuda chiqarib o'tish mumkin. Bu maqsadlar haqida. Misol uchun biz o'zimizga maqsad qo'yamiz. Ya'ni abituriyentlar ayol solish yoki universitetga kirish bo'ladi maqsadi. Ular misol uchun birinchi qadamiga maqsadiga erishdi deylik, o'zi universitetga kirdi yoki ayol soldi. Va shunaqa bo'lar ekanki, sal shu narsani bilim. Ayol solgandan keyin uje nima qilish bilmay qolar ekan-da odam. Chunki bu narsa o'ziga asosiy maqsad qilib qo'ygan. Va keyingi o'rinda agar maqsad universitetga kirish bo'ladigan bo'lsa, universitetga kirgandan keyin o'zining yo'lini topish kerak. Shunda nima qilsa bo'ladi, o'zining maqsadiga erishgandan keyin yana davom etish uchun va shu borada o'zining yo'lini topish uchun siz misol uchun o'zingiz ham misol uchun doktor bo'lgansiz. Doktorsiz lekin bu yo'ldan chiqib o'tgansiz. Shu borada nima deb maslahat bera olasiz demoqchiman. Ammo men ham boshqa mavzuga mo'jallangan miyani burib yordingiz. Arxivistik kelish kerak endi. Xo'p, xo'p qarang. Aslı bu tanış holat menda ham bo'lgan. Ayol solgandan keyin dalshi nima degan? Universitetga kirdingiz, dalshi u yog'iga nima bo'ladi? Chunki vosita maqsad qilib qo'yib qo'yilganda bo'ladi-da bu narsa. Endi bu etapdan o'tilishi kerak bo'lgan jarayon. O'tiladi. Bu narsani hozirdan katta maqsad qilib, keyin vaziyat o'zgaradi-da. Ya'ni har 6 oyda sizlar o'zi sizlarning yoshingizda 25 yoshgacha 6 oydan u yog'iga katta maqsadlar qo'ymaganingizlar ma'qul. Hayot qaqob ketadi bilmaysizlar. Kompas bo'lsin, qaqa qarab ketvoz bo'lsin. Mana bu yo'nalishda ketaman, mana bu davlatda yashayman, yoki tadbirkor bo'laman yoki ekspert bo'laman. Mana shu yo'nalish kompas bo'lsin. Gap yo'q. Lekin aynan 6 oydan ko'proq maqsad bo'lishi, misol. Siz o'zingizga maqsad qo'ydingiz. Men deylik, O'zbekistondagi eng zo'r deylik, marketolog bo'laman desek, sartarosh bo'laman desek, farqi yo'q. Eng zo'r dedingiz-a? Bo'ldi. Sizga bog'liq emas faktorlar bormi bu yerda? Sizga bog'liq bo'lmagan, zo'r bo'lishingizda. Siz eng zo'r dedingiz-a? Bu degani qolganlar sizdan yomonroq bo'lishi kerak. Tushundingiz-a? Shu sohada 1000 odam bo'lsa, 1000tasidan yaxshiroq bo'lishingiz kerak. U 1000tasi ham sizdagi harakat qilayotgan bo'lsa-chi? Maqsadingizga erishish sekinlashadi, ko'rinmaydi. Eng zo'rligini qachon bilasiz? Omillar ko'p-da juda ham. Faktorlar juda ko'p, переменный deydi rus tilida. Siz ta'sir qila olmaydigan narsalar ko'p. Universitetga kirish yaxshi maqsad. Chunki mana-mana ball yig'sang, kirasan, bo'ldi. O'lchasa bo'ladigan narsa. Shuning uchun 6 oyga qo'yganinglar ma'qul, sizlar yoshingizda shunaqa. 6 oyga qo'yinglar maqsadlarni. Kompas bo'lsin lekin yo'nalish. Qaysi yo'nalishda ketmoqchisiz? Ta'lim yo'nalishida ishlamoqchiman. Nima qilaman bilmadim. Vaziyat ko'rsatadi. O'quv markazlari ko'payib ketgan bo'lsa, detski o'quv markaz qilarman. Maktab qilarman. Maktab ko'paygan bo'lsa, buni qilarman. Farqi yo'q. O'sha paytga borib aniq bo'ladi. Kompas bo'lsa lekin ta'lim yo'nalishiga ketaman. Medisina yo'nalishiga ketaman. Tadbirkor bo'laman. Yoki umuman biznes qilmayman, menga emas. Yoki odamlarga dars beraman. Qanaqa holatda ko'ramiz? Maktabda dars berasizmi? Ko'ramiz. Universitetda tur balkim. Balkim onlayn YouTube'da dars berarman. Ko'ramiz. Vreme pokazat. Chunki omillar juda ko'p. 6 oydan keyin kim bo'lishingizni bilmaysiz. 1 yildan keyin kim bo'lishingizni bilmaysiz. 2 yildan keyin kim bo'lishingizni bilishingiz kerak deganda, o'zingizni value'laringiz, siz yaxshi ko'radigan, siz gaplashadigan odamlar kim, siz o'qigan kitoblar kimligini bilmaysiz 2 yildan. End of history illusion deydi buni. Ya'ni 2 yilda mana 2 yil oldingi holatlarni eslaysizlar-da. O'shandagi havos qilgan odamingizlar, o'shandagi o'qigan kitobingizlar, o'shandagi o'rtog'ingizlar, hozir o'zgarganmi, o'zgarmaganmi, kimda o'zgargan? Boshqa bo'lib ketgan. Zo'r ketyapsizlar degan. O'zgarmagan bo'lsa o'zingizlarni o'zingiz savolga tutinglar. O'zgaradi. Siz hozir misol sodda qilib aytaman. Qiziqib, men risk qilish kerak, katta narsa qilish kerak, biznes qilib turib top etib boshladingiz-da. 5 yillik, 5 yilsiz bo'lmaydigan. 2 yildan keyin uylantirib qo'yishdi. Shunaqa bo'lib qoldi. Kulyordiz. Oilangiz bor, stabilni daromad kerak. Endi siz o'sha 2 yil oldingi qilgan xato, to'g'ri bo'lgan qaroringiz endi xato.
Çünkü bola çaka bola. Şan için 6 ay. Hop, labi. Assalamu alaikum. Savolim hammada shu bo'ladigan muammolarda yalqovlik va diqqatni jamlolmaslik dars davomida. Umuman siz o'sha darsga qiziqasiz, lekin baribir hayol chalg'ib qolib qoladi. Hammadagi. Hayol parastlik. Diqqatni jamlolmaslik. Diqqat jamlolmaslik. Sizlardan uzoq yurish kerak. Yalqovlik. Ikkita katta tema. Xo'p, birinchidan yalqovlik haqida gaplashamiz. Yalqovlik bu bir narsani tushunishingiz kerak. Yalqovlik bu isključeniya situatsiya emas. Ya'ni istisno holat emas. Yalqovlik bu norma. Tabiiy jarayon. Kimdir kamroq yengadi yalqovligini, kimdir ko'proq yengadi. Mana hozir bugun aytgan narsalarimni ishlatib yengaman yalqovligimni. Men ham yalqovman, dangasaman. Dangasalik hammada bor, bu xos. Chunki bizani miyamiz shunaqa mexanizmi shunaqaki maksimum resurs minimum vaqtda. Tushunarli? Agar bitta ma'lumotni, bitta savolingiz bor, misol uchun yalqovlikni qanaqa yengish degan savolingiz bor. Mana shu savolingizni javobini topishingiz kerak. Javobni bilmaysiz, to'g'rimi? Bilmaysiz, javobini topishingiz kerak. Xo'p, 4 ta 5 ta yo'li bor. Kutubxonaga borasiz. Kitob tikilasiz. Ustozlarga borasiz, maslahat so'raysiz. YouTube'da yarım saatlik video var, ko'rasiz. Instagram'da bir minutlik video var, ko'rasiz. Qaysi biri? Kim bibliotekaga borishni tanladi? Yoki ustozlarga bor. Bu tabiiy jarayon. Ovqat bor, evimiz bor, ikkita filiali bor. Kim nargizga boradi? Shu boringlar, yuringlar, toza havoda bundoq yurmayapmiz anchadan beri. Yoki dastavkaga telefon qilasiz-da, qanchada keladi? Yarim soat. Shu 50 ming topib beringlar, shuni iltimos. Tez sekinroq kelsam. Tabiiy. Ya'ni yalqovlikni tabiiy deb qarashimiz kerak. Bu entropiyaning xususiyati, ya'ni entropiya bu bizning vselennamiz, ya'ni koinotning tabiiy xususiyati bu. Bu xuddi bor, faqat bu bilan kimdir kurashadi, kimdir kurashmaydi. Shuni qabul qilganingizdan keyin xotirjam bo'lasiz. Hamma yalqov. Faqat kimdir uni yenga olgan, kimdir yenga olmagan. Demak, yengish yo'llari bugun aynan shu haqida gaplashdik. Esingizda qolmagan bo'lsa, videoni bitta qaytib ko'rasiz. Xo'p, diqqat endi, bu jiddiyroq. Aynan dars paytida aynan sizni o'qituvchi gapirib turibdi. Hayol seriali keyingi qismida bo'lsa, bu muammo. Ammo buni gaplashimiz kerak, buni gaplashishimiz kerak. Xo'p, o'zi qarang, doim qarang, mana kim daryoda suzib ko'rgan, yurib ko'rgan? Oqotgan suv, soy, aru ko'rgansizlar-ku, to'g'rimi? Xo'p. Shu soyga, daryoga qarshi yurish to'g'ri qarormi yoki noto'g'ri qarormi? Suzish. Bitta joyda turasiz. O't-botga bormoqchi bo'lsangiz, daryo ketayotgan yo'l yo'nalishda chiqishingiz kerak. Demak, biz kurashmasdan mavjud mexanizmlarimiz bor miyamizdagi. O'sha mexanizmlarni ishlatib natijaga erishishimiz kerak. Qaranglar, miyani asosiy funksiyasi miyani amanda masmayib. Ey rahmat. U savol bermoqchi edi bola. Ma'lum bor edi. Mahrum qildik, savol berganda bermasin. Xo'p. Qaranglar, qayerga keldik? Daryoma dedik, daryoda endi bor mexanizmlarni ishlatish kerak. Demak, bor mexanizmlarni bittasi miyamizning asosiy funksiyasi 5 sekunddan keyin nima bo'lishini, 10 sekunddan keyin nima bo'lishini, 20 sekunddan keyin nima bo'lishini taxmin qilish. Kelajakni bashorat qilish. Misol uchun, o'shaning uchun siz o'ylab turgan mana bu top tushib ketdi, hozir tushib ketadingiz, top ketib tushib ketadi-yu shu narsa. Aha, etuvdimmi deysiz. Lekin o'rtog'ingizga aytish yaxshi ko'rasiz. Etuvdimman senga. Chunki miyamizning ishi shu. Endi kelajakni nimadir bo'lishini ayta olmadi miya. Ana shu paytda u tushunadi. Matta, mashitda menda nimadir yetishmayapti bilim. Sodda qilib aytadigan bo'lsam,
Miya o'ziga kerakli narsani o'qiydi faqat hozir. Tushundingizmi? Hozir kerakli narsani o'rganadi. Bugun ishlata oladigan, ertaga ishlata oladigan narsa sizga qiziq bo'ladi. Bu lektsiya sizga nimaga qiziq bo'lishi bo'ladi? Chunki siz buni ishlatishni boshlaysiz. Ertadan kimdir mana pollatdanni qattan olish o'ylayapti uje. Kimdir ertaga oyisini hayron qoldiradi, pastelni zapravet qildirib. Ey bolam, nima bo'ldi senga? Pul so'ramoqchimisan, ha? Ishga nima qilding? Nimaga desa, realni bugun erta ishlatiladigan bilim. Kimga bu narsa qiziq bo'lmasa, сразу zerikadi. Gap informatsiyada emas, men gapirayotgan gapda emas muammo. Ya'ni gap men gapirayotgan narsada emas. Gap u odamga o'sha informatsiyani qachon ishlata olishida. O'shaning uchun bitta odamga bitta mavzu qiziq, ikkinchi odamga qiziq emas. Qiziq emas, mavzu emas, qiziqadigan qiziqmaydigan odam bo'ladi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, siz biror narsaga diqqatingiz yo'qmi? Qiziqishingiz yo'q. Realni majburlayapsizmi o'zingiz istagiga? Qiziqishim bor, baribir. Ancha vaqt o'tib ketdi-da, baribir. Biroz orada pauza bo'lgan, o'shanga masalan. Boshida bo'lgan qiziqishda, qiziqish bor narsada diqqat ketmaydi. Men qarang, kim serial ko'rib turib yoki tam Instagram ko'rib turib xayol boshiga ketib qoladi. O'yin o'ynab turasiz-da, top etib darsingiz haqida o'ylab qolasiz. Qiziq diqqat bilan qiziqish bitta narsa, u bir-birini komponenti. Qiziqishim bor deb endi uyalmaslik uchun aytayotgan bo'lishingiz mumkin. Ya men qiziqaman nima deb. Bu tabiiy qiziqish bo'lmasligi tabiiy. Diqqat bilan qiziqish qiziqqan narsasiga miya siz emas, miyangiz o'zi avtomatikki qaratadi. Misol uchun hozir tashqarida ham ishin tegida shert bor, yo'lbars turibdi-da. O'las, hamla qiladi. Men bitta chutir bersam, tak, bo'ldi. Sherdan qanaqa qochib qolish prinsiplari desam, mashina chunki kelajakda hozir ishlatasiz bu bilimni 30 sekunddan keyin kerak bo'ladi. IELTS imtihondan qanaqa o'tish maslahatlari degan video yoki material IELTSdan bir kun oldin zo'r ketadi, zo'r ko'riladi. So'z yodlash bo'yicha ana mnemonika darslari, so'z yodlash prinsiplari ko'p so'z yodlaganingizda qiziq bo'ladi. Miya shunaqa, ya'ni hozir ishlatishim kerak, 1 minut, hammada har xil 30 sekund, ya'ni ishlatishi mumkin bo'lgan, mashinani ishlatadigan joyim bor. Demak, siz ingliz tilini realni, yodlagan so'zingizni realni ishlatadigan joy nuqtasini topishingiz kerak. O'shanda qiziqish bo'ladi, o'shanda diqqat bo'ladi. O'shani universal ko'pchilikda sinalgan usullar masalan. Bor. Yanada. Eng zo'r usuli mana instrument, tayyor instrument aytaman. Zo'r usuli o'rgatish kerak. O'rgatasiz. Borasiz-da o'rgatman. O'rgangan kuningiz birachkan o'sha bo'lasiz-da, bahk. O'tir, men senga bugungi sizni o'rgataman. Endi jamna qo'shish shart emas. Men o'zim, men o'zim mana qaraydi, bir narsani ba'zancha mana o'rganishim ko'p narsani men qiziq bo'lgancha o'rganaman. Ba'zan qiziq bo'lmagani uchun ham o'rganadigan narsalarim bor-da, temalarim bor, lekin shuni qanaqa majburlayman desa, men uni gapirib beraman deyman. Sizlarga gapirib berishim mumkin, xodimlarimga gapirib beraman deyman. Tushuntirib beraman. O, ana ikkita yordamchim bor, ushlarga ukam bor, ukamga tushuntirib beraman deyman-da. Miya deb, o, ishlatiladigan joy topildi. Ishlatiladigan joy topildimi? Endi nima bo'ladi? Endi u qiziqasiz, qiziqdingizmi? Endi diqqat bilan o'rganasiz. O'qiyotganda doim ishlatiladigan joy bo'lish kerak. Ishlatilmaydigan ilmmi, qiziqishi bo'lmaydi. Mana eslanglar-da, mana nimaga o'sha darslar ximiya darslari nimaga zerikarlik bo'lgan? Qatti ishlataman men deysiz-da. Lekin qatti ishlatishni biladiganlarga qiziq. Masalan, uchun nimadir portlatib bersa o'qituvchingiz, "Va, mana shuni men o'rganib olsam reaksiyasini" deysiz. O'sha qatti ishlatish bilasiz-da. O'shaning uchun ingliz tilini qatti ishlatishni o'rganishingiz kerak. Ikkita yo'l, endi bu universal, hammaga tegishli, lekin aynan sizning holatingizda dars berishingiz mumkin. Jiyan, xotin, qizingiz, tanishingiz, do'stingiz, ota-onangiz farqi yo'q. Dars berish kerak. Ikkinchi yo'li ingliz tili har kun ishlatiladigan joyga ishga kirish kerak. O'zi yana bitta zo'r prinsip bor mana, burchakka kirgizish. O'zingizni boshqa yo'l qoldirish kerak emas-da. Misol uchun kim bilandir sport o'ynab qo'yish mumkin. Men ingliz tilida IELTS 6.5 olaman, $1000 mana
beraman, olamasam deb qo'yishingiz mumkin. Men aytgancha bu boyligi joyim aytmadim, zalda o'zim burchakka tiqaman. Soat 7:30 da mashina kelib turadi meni zalga olib ketishga. Olib ket, agar kelmasa chiqmasam bo'lmaydi qisqasi. Chiqmasam bo'lmaydi, bor bo'lmasam bo'lmaydi-da. Zaftirik bor. Zaldan keyin zaftirikim bor, mukofotim ham bor. Bir oylik pulni to'lab qo'yilgan. Agar o'zim aytganman, bormasam kuyib ketadi. Zaftirikka o'ylaman boraman. Ba'zan bir ikki marta bo'ldi, borib zaftirik qilib keldim. Ana gastinsiyada-da. Ya'ni tushunasizmi? Ya'ni majbur burchakka tiqish mumkin ba'zan. Ba'zan bitta mavzuni tushunib olishim kerak. Misol uchun perspektiva mavzusi yoki qiyin mavzu bor. Bo'ldi, mana mana shu mavzuda maslaga prezentatsiya qilib beraman deyman komandamga. O'zim bilmayman. Bir haftadan keyin. Uyalib qolish kerak emas-ku, to'g'rimi? Azizga mikrofon ushlab olgan narsam. Bo'ldi, burchakdasiz. Bu endi 3-chi usul. Bu ham universal. Endi hamma ham o'zini burchakka tiqa olmaydi, lekin qiyin. Bom savollar? Yo'mi? Yo'dim kimdir? Hammasiga javob berib tashladingiz. Ha, bor ekan, bitta oxirgisi bo'pti. To'g'ri bo'pti savol, mashalloh. Assalomu alaykum. Mening savolim, boya aytib o'tdingiz, kunni 1 soatini qanday o'tkazishimiz kunim bo'yi o'tgan vaqtimizga ta'sir qiladi deb. Shunda ayta olasizmi? Kunni soat nechidan boshlash kerak? Masalan, doktor sifatida tana kuchga to'lgan yoki energiyaga to'yingan vaqt bormi, aniq ayta oladigan? Xo'p, zo'r. Yaxshi. Organizmdagi uyg'oqlik mexanizmini ishga tushiradigan gormon bor, kortizol deydi. Kortizol gormoni bor. Bu gormon ko'zga, ko'z qorachig'iga quyosh nuridagi oranjiy spektr tushganda ajralishni boshlaydi. Quyosh tushganda ajralishni boshlaydi, sodda qilib aytganda. Quyosh endi chiqadi-yu, hali opa olmasdi, oranjiy bo'lib chiqadi. Agar quyosh chiqishini kuzatganlar bo'lsa, sariqroq, to'q sariq rangda chiqadi. Ana shu spektr tushganda ajralishni boshlaydi. 3 soatdan keyin maksimum konsentratsiyasiga yetadi qonda. Xo'p. Demak, xulosa bizga quyosh ertalab ko'zimiz quyoshga tushgandan keyin 3 soatdan keyin maksimum energiyaga chiqiladi organizm. Ya'ni yurak urishi, qon bosimi, uyg'oqlik farqi yo'q. Mana bu mexanizmlar ishga tushishi ham. Demak, siz 9 da eng ko'p kuchli energiyaga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, 6 da turishingiz kerak. 8 da bo'lsa 5 da. 5 da lekin quyosh bo'lmasligi mumkin. Aynan bomdod paytini aytamiz. Hozir 6 da chiqyapti. 6 zo'r demak hozirga. Lekin tasavvur qiling, 10 da tursangiz, nima bo'ladi? Kuningiz tamom bo'ladi shu kuni. Nimaga? Tushuntirib beraman. Soat 10 da turdingiz. 10 da turgan odam 9 da turgan odam bor, 6 da turgan odam bor, 4 soat farqi. Farq 4 soat, lekin 8 soat yutqizadi. Nimaga? Chunki 6 da turgan odamni 9 da 9 gacha energiyasi pikka chiqadi. Maksimum produktivlik bo'ladi va bu kortizol uravini yana saqlanib qoladi 12 soat. 9 dan 9 gacha. И bu odam 9 da kortizol uravini tugagandan keyin top-top uyqusi keladi 10-11 da o'sha. Vaqtli uyqu keladi. Endi 9 dan 9 gacha 12 soat uning energiyasi ko'p bo'ldi. Endi ikkinchi case. Soat 10 da turdingiz. Onam normalni. O'qish yo'li shunaqa kanikullarda turadi. Pik necha bo'ladi soat? 1. Endi sizlarga savol, soat 1 dan biz nima qilamiz? Obed qilamiz. Bu obedlanasiz, dam oladigan paytingiz, bitta uxlab olasiz, choy poychasiz, gaplashib, 1 soat ketdi. Itagu pik 2 ga to'g'ri keladi. 1 soat pikka o'tkazib yuborasiz. Endi 9 10 da bab uxlashingiz kerak. 9 gacha necha soat? 2 dan 7 soat. Ya'ni bu yerda 12 soat energiyasi bor, 5 soatga farq qotdi. I bir-biriga ulanib ketaveradi. Ertasi kun kech bu kech uxlaydi endi. Kech uxlagandan keyin yana kech turadi, yana quyoshni tuta olmaydi. Quyoshni tutish kerak. Ertalab tutib olish kerak quyosh. Ya'ni o'sha ko'z bilan qarab turish kerak. O'shaning uchun ham ertalab yurish juda foydali. Kun bo'yi energiya beradi. I o'shaning uchun ham ertalabdan kortizol olmasangiz, ertalabdan quyoshni ko'rmasangiz, hech narsa qilgingiz kelmaydi u kun. Masalan, o'sha ertalab turdingiz, sразу telefoningizni oldingiz.
bo'lish mumkin-ku, bo'ladi-yu. Bo'ldi, u kunni yo'qotdim deb hisoblayvering. Hech narsaga keyin qo'l bormaydi, energiya yo'q. Nima qilishingizdan qat'iy nazar, chunki quyosh tutmadingiz. Naberat ultrafiolet ovoz. Bo'ladimi? Bo'lganmi sizni shunaqa narsa etlabdan telefon ishlatganlar bormi? Yakshanba kun bo'ladi, ko'pincha. Shuning uchun birinchi bir soat muhim. Keyin уже avtomatik energiya bo'lib ketadi-da. Ano, yosh bola o'yinchoq bor, buroq qo'yasiz, keyin tik-tik-tik yuradi. Bolam bor-da yosh bola, shuning uchun boshlar bolada o'xshatishlar ko'p. Xo'p, 2 soat bo'pti. Rahmat kelganingizga. Bo'ladi, yetadi, yetadi, yetadi. Qilgan ishim mana, rezultatini ko'rdim, dechaqinglar. Zo'r, ma'lumot kelganingizga rahmat. Xuddi shu videoni kommentiga nimadirlar yozib qo'ysanglar, keyin o'rgangandi. Video ko'proq prosmotr bo'ladi, ya'ni ko'proq odam yetib boradi. Bu yerda hozir biz 100 odam ko'rgan bo'lsak, videoda bir 5-6 mingta balki 50-60 mingta odam ham ko'radi. Rahmat. Sog' bo'linglar, kelib turinglar. Rahmat. Bizib qo'ydim.